Ustaz, biz de çiğ doktora cevap geldi. Ona şimdi ül gidiyor korkama eşhanen. Sen onu lan korkmayın işte madem. Doktor bu ay. Korkma. Ya onu bu saçta alası bu bunu süper istan nükülün dükkü bu. Aha. İyi oturgan doktorum. Bir ömür seks bilen şoğullanış kabiliyeti yiyemez. Bir dengizçiden vaziyet kandaydı sonra gende. Yaman amaz çok yapmaz degen eken. Cins alakan arkasından spit keserliğini arttırmalı. Kızlar ki dedi hakşam küçülü olsun. Ben cins alakan haklıydım, haksız olmayı. Ne verir? Dok edir koydu. O da ne mahvoldu? Biz de hemenizde kütü etken bitti nasıl bu. Bu bir kıl peytler, hatırım bekir için efendim etti. Söyleme bu kırık. Bu asızla hammalarız. Yo, bismillahirrahmanirrahim. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Rahmon Rustam. Demak, bugun mo'shli video rolik bo'ladi. Chunki videomizda kim mana monster qatnashyapti. Tushing bo'ldi. Ya, men qo'rqaman qo'yasizlar. Tushing masga bitta. Assalomu alaykum. Mikrofon bera. Yaxshimisiz? Bo'lyaptimi? Ishlaringiz sog'lar? Yaxshi, xudoga shukr. Assalomu alaykum qadirdonlar. Bu ustoz bizda chi doktorga olib keldi. Qara. Akkuratni kiyib olgan. Qarochi chi doktor kelyapti. Qo'rqar ekan. No baribir kirish kerak. Aka, onasini ulgide qo'rqaman ishaning. Nomerading Zubnoy. Chuqurov o'zimiz do'stimiz. Hozir kiramiz, tanishtiraman. Og'rimaydimi? Ya, yo'q, tanishtiraman. Polni maslahat beradi, gaplashamiz, hammasini o'zingiz ko'rasiz. Glavni og'ritmay qilish kerak. Ketdik ichkariga. Do'stlar, hammasi ichkarida gaplashamiz. Hamma qilamni qo'rqmang ishdim adam. Qizlar da qo'rqib do'rayapti. Zakonni bo'ladi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Bo'layaptimi? Sirob Sheralievich, yaxshimisiz? Sizga bir znamenitiy. Assalomu alaykum. Yaxshi. Znamenitiy bizga patent top keldim. Ana, Stalin strushini qarang uni. Yaxshi. Maqsad, brat, sizni tanishtirish ikki oylardi. O'zbeklar ham berdi mashining. Masalan, o'zini oborudovniyalari özünün işini ustaları kozması bir ekskurs yapıp görürsün ama işi onsa şu adam ve benim mal o ki Kudana ıstarası sıkılmışlar. Avrutma ses gerek. Ya hevge oldun. Ya azın zamanı istomatologi heması ağrıksız. Uşan için benim mal, bazı tanışamız, kuramız. Kudana ekskurs yapılamız, klinike boylar. Yoksa benim mal o ki. Aldıramız. Stol çekiyor tastı. Top. Bismillah deyip başlayalım bu sek. Bu Ars Dental klinikamız Metro Ploşlilin'de çalışırken. Bu iki de klinikamız var. Birincisi stomatologi, ikincisi mnogo profil. Yonidagisi. Yuhakayım kiramız oldu. İnşallah. Yuhakayım kiramız. Az stomatologi bu içe bir kısaca sizi kursatı utaman. Kabinetlerde. Bugün hama kabinetlerde kir olmayımız. Hama branşlarla tanış olmayımız. Çünkü bu orqa kabinetlerde işledi, özümde singlim işledi. Bir de ikinci kabinette özümde ukam işledi. Bunlar bugün okşta. Çünkü meditsina şunchalik tez uchayapti ki yuqoriga ko'tarilyapti. Yangiliklardan biz xabardor bo'lishimiz kerak har doim. O'shaning uchun bugun boricha mana 2 malaka oshib ketgan bu 3 kunlik, 4 kunlik o'qishlarga borib turadi har oyi. Hozir bu yerda bitta kabinetda operatsiya bo'lyapti. Operatsiya ham bu navigatsionna stomatologiya, xirurgik shablon, sinus lifting, endi bu bizda tilimizda. Bemorlarda suya tishi bo'lmasa, biz o'sha joylarga implant ishlab qo'yib beramiz. Bu operatsiyalarda ham agar forma kiyib qisqacha bir iloji bo'lsa bo'ladi, ko'rsa zo'r bo'ladi, konechno. Bu yerdagi ichkaridagi strax qo'rquv yo'qolsa, yo'q, lekin siz ko'rib turib straxingiz yo'qolmasligi mumkin. Это выглядит страшно. Но bu og'riqsiz, lekin hamma protseslar og'riqsiz, chunki hozirga qiladigan protseduralarimiz, o'sha ukollarimiz, abiz bo'lishi dorilarimiz juda ham effektiv. Ketdik mana bu sehrli stolingizdan boshlayapti. Marhamat, ketdik. Kiring. Sen, bismillah. Maşa ıstalıyım, bu kadar da doğru. Sertifikatlar görüyorsun mu? Sertifikatlar iyi ki hakikaten. Şimdi bu Hamas yemez. Köpçülüğe bizde yakışı bir kızımız var. Öyle de sen yakışı bir koymayın da uçuş biti uğradı. Evet, köyünü türtü var mı valla? Orkada ha. Köyünü türtü. Şuna kadar. Zır. O hamaga tanış bugün stomatologlarda kreslosu bizlerde uşa demedi. Hama işlerimizde bana şu kresloda kalamız. Yani dişke bol, talıklı da gelir. Yomanda onu iyi. Hama işlerimizde bir yerde sterilini saklanadı. Çünkü alohida meditsina o'zi har doim shunday narsani yoqtiradi. Meditsina faqat tozalik, faqat sterilni narsalar kerak, sterilni instrumentlar kerak. Chunki stomatologiya, ginekologiya, xirurgiyada ko'p kasalliklarni yuqtirib olish mumkin. Xudoning o'zi ko'rsatmasin. Siz bir dard bilan kelasiz, boshqa dardni
olib ketasiz. O'sha uchun birinchi o'z hamyurtlarimizga ham shu narsani men talab qilib qolardim, iltimos qilib qolardim. Chunki biz xizmat ko'rsatamiz, tekinga emas. Bu bor gap. Biz bari pulni olamiz, to'g'rimi? Demak, o'sha pul beradigan inson maksimal darajada o'sha uverim bo'lish kerak-da. Uverim bo'lish kerak, talab qilish kerak. Chunki birinchi o'rinda bu tozalik. Men bir ish qo'ydirganimda mana bunoqa ekranlari yo'q edi. Bir katta xona, bitta mana bunoqa turakabina turibdi. Da stol o'rtada turibdi, mana stol deb surib, yana qisirib qo'yadi, yana qisirib qo'yadi. Endi adresini aytib ketmaymiz, nimaga deganda, endi yomon tushunishi mumkin. Lekin bu yerda atmosfera va usloviya idealni ekan. O'sha bizda ishlarimiz ham hammasi standart. Mana shu hozirgi oxirgi meditsina nima dunyoda eshitsak, o'sha yangilikni albatta shu klinikada biz qilamiz. Lekin mana bu kompyuterchalari hamma narsani ko'rib Конечно, mana bemorda shu yerda birdaniga rentgen qilamiz, birdaniga do posle lechenlarni ko'rsatamiz. Rentgen uchun boshqa joyga borib o'tirmaysiz-da? Shu yerda. Shu yerda o'zida shuni rasmga tushiradi, rentgen ichida uji ko'rinib turadi, ammo ichida ha. Nima qilish kerak? Sizga ekranda tushuntiradi. Mana shu ekranda keyin YouTube qo'yib beradi, o'sha YouTube da klip ko'rguningizcha ishingizni qilib qo'yadi, tamom. Oddiy qilib aytganda. Chunki aytadiki, ishchini ishi emas, ish quroli bajaradi. Конечно, конечно. To'g'ri qo'yilgan diagnoz lechenasi juda ham oson. Yechim topadi. Sharoit o'ta go'zal. Ha, yuringlar, dalchilarni ko'ring. Ko'rsatam yoki chizni birdan olib tashlaymiz. Yo'q, yo'q. Birinchi ko'raylik, ko'raylik. Birinchi hali men ishonch hosil qilasiz, sizlarga ishonishdi. Ha, albatta. Bizda bu Peterda o'zi anchadan beri ko'pchilik bilishadi. Ikkinchi kabinetga kirishimiz uchun men oldin bitta kirib chiqay. Aha. Ruxsat so'rab, keyin shunda bitta formachani kiyamiz. Bo'ldi. Просто patsient bizni xalqimiz emas, endi mestnilar. O'shaning uchun ruxsat beradimi yo'qmi operatsiyaga? Ruxsat video chaqiramiz, menga ruxsat beradi. Yuzini ko'rsata olmasa ko'rsatmasligimiz ham mumkin yuzini. Yo'q. Obshirna operatsiyada. Unda suyak qo'yapti, iskusunni suyak qo'yapti, implant qo'yapti, ну, katta ishlar qilinyapti. O'shaning uchun bitta so'rab chiqing. Biz taqlidimiz sekinlikni kiramiz, protsessni ko'ramiz. Unchalik qo'rqinchli emas. Bu jarayonlar hammasi mesli ukollar bilan qilinadi. Hozir qarang, shuncha operatsiya qilinyapti, bemor bemalol kino ko'rib yotibdi. Doktor bu. Uni tishini kesishga nostiqdanmi o'zi bu nostiqdanmi? Bu yerda boshqa katta operatsiya bo'lyapti. U temani biz tashqarida. Ana ko'ryapsizmi, hamma narsalar bu yerda sterilni holatda. Kabinetni o'zi sterilni. Mana shunaqa operatsiyalar o'tadi bu yerda. Bular umuman og'riqlimas mana protsessda bemor bemalol gaplashib, spokoyno. Gapiryapti, eshitdim. Eshitdim. Общий наркоз. Ну, слушайте, ладно, если всё, всё нормально. Ага. Ваш головой так, а нет. Арсенал клиникасы бу. А шу бизада тишти тишиге болса, мана ичиге ностиқадики, бу худо холамам ностиқдан менин. Йо, йо, мана шунақа ҳолатлар жуда ҳам кўп кузатилади. Именно уйда har xil dori-darmonlar bilan kimlar dori tiqadi, kimdir nos qo'yadi, kimdir vaqtida shunaqa voqealar ham bo'lganki, akkumulyatorda ichidagi jidkisini kislotani olib, o'sha yerga qo'ygan. O'shaning uchun bunaqa holatlarda hech kim qaytarishini, nima qilishini jag'ini bir tomon yirib ketmaganmi u? Shunaqa. O'shaning uchun qilishini taklif qilmaymiz, chunki u narodniy meditsina emas bu. Вообще bilmayman, bitta ikkita odam o'tirib, buni mana shunday qilib ko'rsatgan, shunga qolib ketganda. Hozir zamon talabi. U xato u, to'g'rimi? Ha, kerak emas, chunki bir narsani qilaman deb boshqa kasallikni orttirib olish mumkin. Infeksiya qanaqadir bir irib chirib ketishi bir bolalar mumkin. Lucha kelish kerak. Hozir ko'riklar bepul, stomatolog ko'rigimiz bepul. Men sizga o'zi oldida ikkita katta tishda ishandim, qolganini hali ishonganim. Ko'rib chiqing. Yo, birdan ikkita emas, to'rttan olsak chiroyli bo'ladi. Yo, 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 boshda ikkitasi doktor bu. Ketdik ichkariga kiraylik, mana bu tomonlarga qarang. Stomatologiya juda ham katta, bu yerda 170 kvadrat. Birinchi kabinet o'zimniki, ikkinchi kabinet o'zimni ukamniki. Bu kabinetlarda biz dori-darmonlar saqlaymiz, bu kabinetda esa уже singlim ishlaydi. Mana kirsangiz, ko'pchilik bemorlarimiz so'raydi-da, ayol stomatolog bormi? Chunki o'zini ayolini, o'zi oilasini ayol stomatolog olib kelmoqchi bo'ladi. Pajalosta, bu yerda o'zimni singlim, o'zimni shogirdim. Hamma kabinetlar bir xil. Просто bugun bularda ish kuni emas, o'shaning uchun rabochiy joyi taxlanmagan. Bular o'qishdi. Taxlanmagani shu bo'layotgan bo'lsa, doktor bu. Lekin e'tibor bitta narsani qarang, masalan, tozalik. Da, tozalik. Bu birinchi o'rindagi narsa meditsinada. Eng avvalambor tozalik, sterilni instrumentlar, keyin vrachni o'qimishligi. Har bitta vrachni borishdan oldin albatta qiziqish kerak. Internetdan Instagrammi, YouTubemi, Telegrammi, Yandexmi, Googledami o'sha vrach haqida ozgincha bo'lsa ham ma'lumot bo'lish kerak. Chunki siz o'zingizni sog'lig'ingizga ishonib to'g'ri kelgan insonga topshirib olmaysiz. To'g'ri. Chunki narx-navoga keladigan bo'lsak, qimmat, arzon degan so'z
500 yoki 1000 rubl haqida gap ketyapti. O'sha lekin arzoniga uchib doktor bo'l, masalan, bir boshqa joyda 1000 so'mga tish qo'ysa, masalan, bitta tishda, u yoqdagi tozalik, u yoqdagi atmosfera, u yoqdagi instrumentlar bunaqasini men ko'rmaganman. Masalan, bu haqiqat. Arzoniga uchib men ham borganman. Aytib o'tib ketdim-ku video boshida. No, lekin men bunaqa darajada deb qisqa o'ylamagandim. Hozir kirib kelishimizda yuring sizni ko'raylik dedim. Men qo'rqqandim, to'g'risi. Bunaqa darajada deb o'ylamagandim. Xuddi avvalgidek shu o'rtada bitta stol, bitta mana tabretka, boshqa hech nima yo'q, bitta rakovina. Unaqa narsa deb o'ylamagandim. Bu kabinetimiz ham xuddi shunday. Ichkarida ham bitta kabinetimiz bor. Bu yerda praktiki asnovnoy kichik operatsiyalar yoki shoshib qolgan holatimizda bu xavf holatda vaziyatlar degan xonacha ekan. Xuddi shunday. Chunki bo'ladi, ishlab yotibdi vrachimiz, сразу sostrim bo'lib, og'riq bilan keladi, tish og'rig'i bilasiz, odam kuta olmaydi, o'tira olmaydi, birdaniga bizni xalqimiz eshikni tepib keladi, arsental sherdami, o'zbeklar ishlayapti deb shartta keladi, birdaniga ukol qilib, abzbaliyot qilishimiz kerak. Bu bemorimiz bilan esa biz 1 soat ishlaymiz. Shuncha paka kutib qolmasin deb o'tiramasin. Как запасной хона. Bu tomonda ham kabinetlarimiz bor. Shunaqa. Da, xuddi shunday, bir xil xonada. Nechta xonangiz bor? Uncha ko'p pala xonalaringiz bor sizlarning? 6ta, 6ta kreslo bor. 9ta stomatolog, marhamat. Bu yerda ham bor stollar. Da. Bu stolingizdan ko'p ekanda, doktor. Bu yerda ham tish olyapti ekan. Assalomu alaykum, doktor bo. Assalomu alaykum, aka. Bir dengizchidan vaziyat qanday deb so'raganda, yomon emas, cho'kyapmiz degan ekan. Qo'rqaman, doktor. Qarab turadi. Yo, mana ko'ryapsizmi? Oldingi meditsinalarda stomatologiyaga borsangiz, tashqaridan o'zi eshitiladi-da, bizdan baqirish, dodaylar. Yotibdan u. Hozir ukol qilinadi, ukolda sal ukol ham ignasi xuddi soch tolasidek nozik. Mana u deb uni bukilinda ignasi bo'lmaydi. Yo'q. O'shaning uchun bemorlarni maksimal darajada biz qiynamaymiz. Bu tomonda ordinatorskimiz, shu vrachlar ichkariga kirib formamizni yechamiz, shu yerda choy ichamiz, shu yerda dam olamiz. Endi men sizga tishlarda ishonib topshirsam ham bo'ladi, doktor. Konechno. O'tiring, bitta shunday birinchi konsultatsiya, og'iz bo'shliq ko'ramiz. Realni qanday holatdaligini. Umuman qo'rqinchli emas, bemalol o'tirsangiz bo'ladi. Bu stalis uchyapti, doktor, bu? Yo, bu просто ko'tarilyapti. Bunday qilsangiz ko'tariladi-da. Ko'ryapsizmi? Oxirgi marta qachon stomatolog ko'rigida bo'lgandingiz? Biltir. Bu degani 2023 yildagi. Aytoraymi borini? Yo'q, yo'q, yo'q. Borini aytoraymi? Aytmayman. Men vrachman, alla olmayman prosta. Monster, men bilan ancha yaqin jura bo'lishingizga to'g'ri kelasiz. Realni. Og'iz bo'shlig'idagi gigiyena, tish toshlari, gingivit, bitta lichena qilib, bitta tozalab bermasam bo'lmaydi. Bu qanday siz? Agar stomatolog bilan yursangiz, tishingiz bunaqa bo'lsa. Qanday bu? To'g'ri kelmaydi-ku. Manaqa bir uy birdalis. Bir ikki kunlik, uch kunlik ovqat hisob qilsangiz bo'ladi. Realni, bitta chizki qilmasak bo'lmaydi bu. Siz zvezdasiz, bu bo'lmaydi bu. Golovichka o'pka kerak. Realni, bir kurs bitta chizki qilish kerak, lechena qilish kerak, ikki to'shta plombalar qilish kerak. Monster, o'sha aytilgan, bo'yni aytilgandek sochni tolasidek igolkacha bor. O'shani ishlatamiz hozir. O'sha mana shuda. Doktor bu ay. Qo'rqma. Uni soch tolasi bu buni shpirisdan nukilindiki bu. Ya buni olib qo'yamiz. Bu albatta buni ishlatmaymiz. Mana nozikcha igolkamiz bor. Ikkinchi, kichkina ekan. Kichkina acha. Ba'zan sochingiz tolasidek buni ko'rinmaydi ham. Hozir shunda ukolchani qilamiz. 2-3 minutdan keyin bemalol dam olasiz. Qani oching qani. Bo'ldi. Tamam. Bo'ldimi? Bo'ldi. Ey, bol, qo'rqma. Biz ishimiz tugatdik, tishingizni davoladik, tish qo'yib qo'ydik, hammasi chotki mana. Zakonni qilib kulsangiz bo'ladi. Tugadi, ishimiz tugadi, xavotir olmang. Tugadi? Ha, og'riqsiz hammasi. Bu chunki shunaqa stomatolog. Hech qo'rqmang, bo'ldi. Tursa bo'ladimi? Konechno, tursangiz bo'ladi. Kulsangiz bo'ladi, gapirsangiz bo'ladi. Qo'rqinchli emasmi-ku? Hammasi joyidami? Endi astagina mnogo profilinga o'tsak ham bo'ladi. Mana lichenlar hammasi chotki bo'ldi. O'zingiz qadirdonlar, manaqa bo'yna kiyib kirib kelishda oyoqlarim mashinada qaltirab qoldi. Stomatologdan menday qo'rqadiganlar juda ko'p, doktor bu. Xayolda bilmayman nimalar bo'lib ketdi. Bu strokerlar, perforatorlar bir bolla bo'lib ketdi, doktor bu, to'g'risi. Endi bu xayolingizda o'tganda? Turdim, o'sha tishlarni qilib bo'lgan ekansiz. Menda bitta
Ökülçəsi şpirçəsi bitə görsətəyin. Mana şpirçəni qarang, qadirdonlar. Bunu da qaraysınızlar. Mana tikən kirdi ki mənə. Tikən kirgəndə də olmadı, doğrusu. Mana bittə tiqib aldı. Birinci qorxutdan nükilində şpirçəsiz bilən doktor. Umumən qorxmasazlar ham bo'lgan, ən katta stomatologdan qorxaydigan odam men. Osha mana Rustamaga sudrab kirdi da meni, doğrusu doktor bu. Da, ko'pchilik bemorlarda shunaqa. Hamma qo'rqamas, juda ko'pchilik 90% odam qo'rqatdi. Lekin şpirçə iynasini gördünüzlər, u tikən kirsa unda og'rimaydi. Ule eğer manki umuma sizgenim yok. Doktor bana yürüyün indi bulmasa yakaladı bir kureyi kanı. Rustam aki. Oo. Bulduk. Çıktıyla mı? Kanı. Çıktı ki. Patient. Kanı. Siz ne diyorsunuz ya korkadı ondan kamuna kadar. Bir şey sizden korkmayacağız. Aki. Oyun oturdu. Ne bir ben aki. Tiken girgen diye buldu. Başta. Okula popkan. Selamun aleyküm. Yaşırsın. Gelin. Yaşırsın. Selamun aleyküm. Sizler. Böyle yaşırsın. Ya benim olup benim ne bakılırla biz ödünüz. Okula popkan diye popkan da. Mağa hayalda doktor bob bana dalgit qilib oldi uni deb chaqib tar par bo'lib oldi. Ko'zimni ochsam bo'ldi deydi. Ushlab ham ko'rdim, alyapti uni bashara joyidami? Yavasi chotki. Qanday itogi? Hamma so'ragan. Mana shu qo'rqaydiganlarga bemalol maslahat berdi. O'zim ham aytib o'tib ketdim aka. Sizlar o'tiringizlar. Bemalol. O'tiring. Mana stomatologda masalan o'zingiz sudrab kirdingizki hozir mana. Bu bo'lmagan. Qo'rqinchlik nima yo'q. Hammasi normal. Bu bo'lmagan narsa ekan. Bizning xayolimizda bu qo'rquv. Qo'rqadi, ukol qiladi, menga yaqib tortadi. Menda ham xayolda bo'ldi bu narsa. Uxladim, bir balla doktor bo'lib, uni o'chatib, bir balla qilib oldi. O'shaning uchun, shu yerda gapni aytib o'tib ketishim kerak. Bu uydan boshlanadi, oiladan boshlanadi. Oilada, ha. Aytadi, aytganini qilmasa, shu aytganimni qilmasang, hozir doktorga boraman. Hozir ukol qilaman. Unaqa demaslik kerak. Unaqa demaslik kerak. Ularni to'g'ri tarbiya berish kerak. Doktorlar bilan do'st qilish kerak. Doktorlar bilan do'st bo'lish kerak, chunki mana 20-yil qanday kirib keldi bizga? Covid. Pandemiya bo'lib ketdi. Hammadan qo'rqib, doktordan qo'rqadigan bo'lsa, qanday sog'lig'imizga e'tibor beramiz? O'shaning uchun o'sha yoshlikdagi strahlar u bir umr siz bilan birga ketadi-da, o'shaning uchun oiladan boshlanadi. Shu doktor bo'lganga aytaman, hozir ukol qiladi deydi, bizda qishloq sharoitida. O'zingiz bilasizki, mana shuning uchun shunicha demish kerak ekan, men Rustamga ham aytdim, hozir doktor bo'lganga aytaman, chiqindi qo'paradi-da, qo'rqitib kirgizdi. Lekin bunaqa emas ekan. Da. Endi qarang-da, siz baribir oilangiz bilan shu yerda yashaysiz. Menda ham bir taklif bor. Bu yerda ham bunaqa profilni, ha, klinik bir ko'raylik, ko'rsataylik. Oila farzand bo'l baribir. Bemalol farzandni. Urolik hamma narsa bor ekan, deb. Bitta ketdik, realni shuna kiramiz. Bir ziyorat qilay. Ketdik. Mana shunday boraylik, kim bo'lsa. Bu yonma-yon monitor, ikkita klinikamiz bor. Men birinchisi stomatologga, ikkinchisi mana mnogo profilni. Bu eshikdan chiqdi, bu eshikka kirdi. Chorib kelsa, shunday yerdan chiqdi. Chiqib davolatdi, bu yerdan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bormanglar. Lekin juda surjat ekanda, bir xil joyga bilasizmi? Tishga addilni, urolikka addilni, glikolikka addilni, u narsa yo'q ekanda, bu narsadan chiqdi, bu narsaga kirib ketdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hormaylar, yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Bir mnogo profilni klinikamiz. Aha, mnogo profilni. Da. Metro площадь Ленина, Комиссара Смирнова, дом 6. Арс Дентал. Бренси стоматолог, екенсі много профиль. Много профиль дегенде, нима-нима, чүндір берсіз, да? Берді асон врачларымыз, мана бренси кабинетті главрачымыз, Сазар Сажанович. Берді терапия, гастроэнтология, кардиология. Ем бұл томанда педиатр врачларымыз бар, невролог врачларымыз бар, гинеколог, уролог врачларымыз бар. Короче, бел оғырық, бош оғырық, давлейна хама шерге беймалу келеді. Сіздем абыты көрсетам, бел оғырық. Енді ешкімді бізді бәрібір мұсафырларымыз жүрді үріпті. Оларың ешкім шоң бізге сіз шумасын, лекен ұсық жоңды сітмасы бар. Бәрібір кімгәдір мұражат қылыш керек, бәрібір қайырдыр без ота қылады ұшан үшін. Қолдан келгенше, мана бемарлар бұны біз әлі ешкі сығығанымыз жоқ, әгер разы болса, бұлардан бірақ сұраймыз. Құдаға кепті екен, ассаламу алейкум. Мана мен әзгімді жоштырсағым болады. Бірінші сауал, қайырдансыз? Ассаламу алейкум. Zimlakmiz, Narpay tumanidan. Yo'q. Zimlak kimdir? To'ylar muborak. Qanaqa nima bilan keldingiz bu yerga? Bu yerga xo'jayinim olib kelganman. Nima qilgan xo'jayiningizga? Bosh og'rigan. Qanaqa ekan bu yerda atmosfera, sharoitlar? Yaxshi. Biz 2021 yildan beri shu yerda davolanamiz. 2021. Aka, akani ham o'zidan so'rang mana, akangizga. Akani o'zidan ham bitta so'raylik. Aka, keng qan bayoqqa bu? Katta quda bu, to'g'ri o'tib keng. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Narpayda qayerdamisiz? Oqtosh shahridan. Oqtosh qayerdan? Paxta zavodi oldida. Paxta zavodi. Elobod ko'chasi 30-uyda. Amir Temur mahallasida. Amir Temur mahallasi. Vaqti hamsa chiqib ketyapti. Postanovka dedi o'zi. 2-chilla. 2-chilla mashinada ishlab, Xudoga shukr, yaxshi qarasa, yaxshi. Aman. Narx-navo qanday, brat? Narx-navo qanday? Yaxshi. Ну, o'ziga yarasha qiylamiz muolaja qiladi. Dori darmonlar agar. Sizlar yaxshi kutib olishyaptimi? Vrachlarimizdan kamchiliklar. Aman yaxshi. Gapiyo. Quda xolam deb. Zaytmaysiz, gapirmaysiz. To'ylar muborak deb bir kadrga aytib. To'ylar muborak. Bo'lsizlar hammalaringiz.
Akalar bilan gaplashing kim agar bo'lsa. Agar qarshilik qilmas. Qayerdan? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Namangandan. Namangandan. Qanaqa buni bilan keldingiz? Shu qo'lim ozgina og'riyotgandi, shuni ko'rsatgani keldim. Nechinchi kelishingiz? Birinchi, ikkinchi? Bu uchinchi kelishim hozir. Ancha yaxshi o'zgarishlar bor. O'zgarishlar bor. Ancha yaxshi. Bu yerda mana kirib kelganingizda kutib olish, qarshilar yaxshi. Vrachlar qarasi qanaqa? Bo'g'ini aytavering bu yerda. Zo'r, hammasi yaxshi. Hamshiralar yaxshi qarshilayapti. Navbat qanaqa? Yaxshi, cho'ntak bor. Bunday baland. Yo'q, unaqa emas, yaxshi. Yaxshi o'qiting. Sen bilan o'zbekchada kelib, o'zbekcha keldi, salomlagin durlik. Yo'q, yaxshi, zo'r, o'zbekcha gapiriladi. Har zamonda zalba ham aytib turish kerak bo'lsa, borini aytish kerak. Bor bo'lsa, borini aytish kerak, lekin bu assalomu alaykum. Siz qayerdan amaki? Surxondaryodan. Surxondaryodan. Siz nima bilan keldingiz? Grija. Grija. Bildami, bildami? Bildi. Bildi. O'zgarish nechinchi kelishingiz berga? Bugun 5-chi kun. O'zgarish bormi qanday? Bo'ladi, yaxshi. Narxi qanaqa bo'lyapti? Bo'ladi, o'rtacha. Qimmatmi, arzonmi? O'rtacha. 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 Boshqa joylarga ham ko'ringasmi bundan oldin? Yo'q. Endi birinchi marta bu yerda ko'rdim. O'zgarish bo'lyaptimi? Bo'lyapti, yaxshi. Salom keting. O'tiringiz, o'tiringiz. Quda, yuring qani ana Sanjar Asqarjonovichda hammasi mana shu yerda qudalar maqtayapti. Bir o'zi bilan ham hangama qiling. Endi bu yerda bu vrachlar, bu bemorlarimiz faqatgina Sanjar Asqarjonovich emas, boshqa vrachlarga ham kelgan. Hozirda 3 ta chiqdi ana shaxta. Endi birma-bir asosda tanishtirib boshlaymiz. Ko'p tanishsan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bu sizmi? Bu siz. Hamma sanatdan maqtayapti sizni. Suhbatlagani keldingiz hozir. Ravon. Ravon. Xudoga shukr. O'zi yaxshimisiz? Xush kelibsizlar. Rahmat. Familiyasimni bilinglar. Sanjar Asqarjonovich Nizamov. Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on shahridanman. Qo'rg'ondan, bizlardan ana deb. Barri bizni qudalar deydi. Bemalol kira. Qarang, Sanjar aka, bizni qudalarda promokod bor. Mashaga kelganiga, to'ylar muborak deb kelganiga, aka sikitga chaqib chiroyli qil. Gap yo'q. Qudalar to'ylar muborak. Promokod ketdi lekin. Gap yo'q. Avvalambor, aytib o'tsangiz, qanaqa, nima? Ha. Avvalambor bizaga ishlar tushmasin. Musofirda yurtgan hamma yurtdoshlarimiz sog' salomat bo'lsinlar. Agar yurak qon tomir sistemasida qandaydir muammolar bo'lsa, davleniya bilan bog'liq, ya'ni ko'tarilishi yoki tushishi yoki oshqozon ichak sistemasida, yuqori nafas yo'llarida, mana bu yerda havoni bilasiz, tez-tez gripp bo'lish, shamollar, shunaqa narsalar juda ko'p uchraydi. Shunday muammolar uchraganda, agar bemalol murojaat qilsalar bo'ladi, hammasini qo'ldan kelgancha shu klinikani o'zida tekshirib, davolab yordam berishga imkoniyatimiz bor. Klinikani shunga hamma tomonlama imkoniyatlari yetar. Laboratoriya, tekshiruvlar, instrumental hammasi bo'yicha. Analizni ham bemalol topshirsa bo'ladi. Analizni. Operatsiyalarchi. Operatsiyalarni ham bugungi kunda faqat hozircha o'zgina plastik operatsiyalar, ya'ni ichkariga kirib общий narkoz bilan berilayotganlari faqat to'xtatilib turibdi, chunki reanimatsiya imkoniyatimiz yo'qroq, lekin qolgan hamma operatsiya turlari, manipulyatsionniy xirurgiyalar, yana hozirgi kunda juda ko'p talab bo'lyapti va rivojlanyapti flebologiya yo'nalishimiz. Bu yerda ham oyoqdagi varikoz kasalliklari bo'yicha ham ko'pchilikda hozir qo'rquv paydo bo'lyapti. Shu yerda ham oyoqda uxloqday, bolorday bo'lib ketgan tomirlar bilan og'rib qiynalib yuribdilar, lekin operatsiyaga borsam bo'ldi, yotiqqa yotib qolaman, keyin kimdir qarash kerak deb yo'q. Flebologiyada mana lazer apparati qo'yilgan, bir kunda operatsiya qilinadi, o'sha kuni shuni oyog'iga cho'kib ketadi, ishiga ketadi, yana dalcha ishini qilaveradi. Umuman yo'q. Mana varikoz deganingiz bo'rtib chiqib qoladi tomir. Shu tomir nima qilib olib tashlaysizlarmi? U bitta ignacha bilan teshik qilinadi, tepadan kiriladi. Lazer maxsus apparat bor, o'sha vaqtda milon degan. Kirib ichkaridan polnosti tomirni sklerizirovat qilib, ya'ni yopishtirib chiqib ketadi. Bo'ldi problema, bir kunda o'sha kunni o'zida hal bo'ladi, yopiladi. Qon ham chiqmaydi. Mana bu yerda yo'qolib ketadi. Bo'lsa mana bu chiqib qolgan bo'lsa mana bu yerdan kirib shu ichiga kirib kelinglar chiqib ketadi. U yo'qolib yo'qoladimi ke buni xuning ko'rinmaydi. Birdan shunaqa bo'lsa xuddi shunaqa bo'lib qoladi. Ko'pchilik ayollar shunaqada, ko'pchilik ayollar mana ayamni ham bor edi. Setichkalar ukol qilinadi, o'sha kunda даже umuman yotmaydi. U nimadan kelib chiqadi shu narsa? Asosan bu yerda endi hamma ishlaydi. Zagruzkada. Da, birinchidan uzoq vaqt tik holatda 12 soat har kuni 7 kun ish, вообще выходной yo'q. Bu birinchisi, ikkinchisi, xudoga shukr hammamizda leshnevest zo'r yetarli. Semir boryapmiz, leshnevesti hisobidan ham. Shuncha arif bo'ladi. Mana shularda, noto'g'ri ovqatlanish asosan shu. Narxi qanaqa bo'lyapti shu varikozda hozir? Ну, agar Peter bo'yicha solishtirib aytayotgan bo'lsam, mana shu aynan varikoz operatsiyalari boshqa eng yuqori o'rinda yuritgan rus klinikalari bilan solishtirganda kachestva bir xil bo'ladi.
atsına, nu iki barabar arzon darajada payta olamanda. Zo'r. Yana nima qilyapti? Yana nima yangiliklar olib kirdinglar? Plastik xirurgiya yuz bo'yicha. Yuz bo'yicha hammasi. Rezultat ham zakonda o'zi. Yo'g'i? Ha. Endi bu xirurgiyaga nima kiradi? Betni polnisi o'zgartirish. Asosan yuz. Yuz nima qiladi? Yuzda. Blefaroplastika deydi. Yana hammasi blefaroplastika, verxniy, nijniy. Yoki o'zi bilan gaplashsak zo'r ekanda. Hammasini. Shuni bir ko'raylik. Bir kirib ko'raylik. Bizda haliga singillarimizga, opalarimizga kerak bo'lsa, bemalol o'sha rezultatlar bilan ko'rsatib beramiz, tanishlarimiz. Juda ham yaxshi. Mayli bo'lmasa Sanjar aka bir qitarish ko'raylik. Sog' bo'ling. Adushi. Rustam aka. Gavi o'rat. Rustam Mirza xolish. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Turbo yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Yaxshimi? Sog'lik. Gapiratlar. Doktor bo bir ikki og'iz suhbatga keldik sizni oldingizga. Bu kishi Husan Mirza xolish. Yosh pediatr deymiz endi. Yosh bolalarni shu tug'ilgandan ta 18 yoshgacha bemalol murojaat qilsa bo'laveradi. Savol javoblar, men farzandim bor deyapsiz. Bemalol o'zingizni tanishtirib, qanaqa kasalliklar bu klinikada? Aziz do'stlar, assalomu alaykum hammaga. Vrach pediatr Arsental klinikasida ishlayman. Arsental klinikasi 1 yildan oshiq faoliyatim bor, lekin ish staji bo'lishi 4 yil. Aha, quda bo'l, birinchi savol sizga. Biz keldik, bizlar spontanda bugun kutilmagan holatda, xo'p, bizlar shuni bostirib keldik intervyu olishga. Qayerdansiz o'zingiz? O'zim O'zbekiston Samarqanddan. Samarqand qayerdan? Men ham Samarqanddan. Katta-qo'rg'ondan. Katta-qo'rg'on qayerdan? Nu, Payshanba degan joydan xo'p. Payshanba qayerdan? Shu dalish. Shu adresni bilib olasiz. Meni qizim bor-da, olib kelaman. Işte. Uyingizgacha shuncha adresini so'rab olyapman-da. Yo'q, O'zbekistonda ishlamayman. O'zbekistonda ishlamayman. Ishimiz shu yerda. Ha. Hazillashaman doktor bu. Qizcham bor. Tak. Kecha mazasi bo'lmadi. Просто сопли, бурни оқди. Температура yo'q. Hech nima qilgani yo'q. Keyin aptekadan bordim, so'radim. Qanaqadir bir buringa tomizadigan narsa berdi. Ota bilmayman. Men uni tushunmasam. Qadim uchun bilmaysiz. Men tushunmayman-da bu meditsinaga. Men qarang, vaz aptekaga bordim, oldim deyapsiz. Ota-ona mas'ulku bolalar sog'ligi uchun. Qarang, aptekaga borish gap eshitdingiz. Siz hozir aytayotgan bo'lishingiz qonun oldida jinoyatchi, Alloh oldida gunohkorsiz. Nimaga? Men aptekadan borib so'radim. Aptekada o'tirgan inson, aptekada o'tirgan odamim sizni bolangizni ko'rmay turib shunday bergan, to'g'rimi? Yo'q, u yerda ham sizga o'xshagan doktorlar o'tiribdi. Doktor aptekachilar, aptekachi, dori sotadi, dori bilan shug'ullanadi. Doktorlar doktorligini qiladi. Soplega burun oqishiga to'xtatishga o'sha narsa. Sopli izdachi. O'sha men hozir sizga shuni so'radim, shu nima sababdan dedim. Men uni bilaman nimalardan, nimadanligini. Ha, ovoz bilar ekansiz, o'sha muolajasini qilish kerakda. O'sha tip tish chiqyapti ekan, tishdan beryapti ekan o'sha sopli. Temperatura yo'q lekin. Anagida ne всегда. Meni farzandim shunaqa bo'ladi. Sopli masalasi asosiy bolalarda vot shamollaydi, bularda tana haroratiga, xona haroratiga qarab kiyintirilmay tashqari chiqadi. Uy issiq tashqari chiqadi, bizda shamollaydi. Undan tashqari viruslar, bakteriyalar, grippi aslida masalan chaqira. Sal dars ketursa, sinusit deydi, gaymarit deydi keturadi-da. Lekin adenoid degan bizlar bormi? Glandada bor-da, nasida. Mana shu har bir virus ataka qilganda yoki bakteriya ataka qilganda ular kattaroq. Yo, hozir xudoga shukr yaxshi, kecha shuni. Men yosh bolalarda shuni. Yosh bolalar gapirmaydi, bizga o'xshab tushuntirib bermaydi. O'shaning uchun bu holatlarda bu kishi aytgan gapda juda ham katta narsa bor. Haqiqatan ham ota-ona bilish kerak. Bizni farzandimiz-ku, ularni sog'lig'i bo'yicha biz qiziqishimiz kerak. Agar biz qiziqmasa, qo'shnimiz kelib qiziqmaydi-ku. To'g'ri. Ko'chaga borib, siz aytayapsiz, masalan, aptekadan, aptekchidan biz narsa olyapmiz, farzandimiz uchun yaxshilik qilamiz deb, lekin baribir u to'g'ri diagnoz emas. O'shaning uchun lutsi holatda o'sha vrach pediatrni oldiga olib borib, to'g'ri diagnoz qo'yilib, shunga qarab lechenie qilinsa, bu yaxshi ish bo'ladi. Chunki har birta kasallikni davolagandan ko'ra, uni oldini olgan yaxshi. Hammaga qaramay qarayman. Mana hali bolalaringiz katta bo'lgan sari desat maktab boshlanadi-da. O'sha muammosi mana shu yerda hal bo'ladi. Spravkalar, balobatlarlar, tushunasiz? Ha, mana shu yerda hal bo'ladi. Bemalol shu yerga kelasizlar. Spravka masalasi. Ishlaringizlarni qadrdan, xudo omonda kelasizlar. Samarqand payshanbadan, Katta-qo'rg'on payshanbadan o'zimizni. Ishlaringizga omad, xudo xohlasa. Ishlaringizga omad. Sizlarga omad tilayman. Omad bersin. Men tashakkur. Ey, xudodan do'ng qaytarib qo'yibdi menga. Nima bo'ldi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, doktor bo'lsa, vallohi yaxshiman. Zimlaklar ham kerak, Sarosiyodan. Qaydan? Sarosiyodan. Sarosiyodanmisiz? Qayerdan? Nimadan? Xonzada. Gap yo'q. Mana shu Xudo akaga ko'p yozaman nimadan Telegram va TikTokdan haqiqatan mendek. Bor-ku videolaringiz? Endi bir uyga Instagram, qarang o'zi originali mana. Nima deb do'q etib qo'ydi? Xudo nima qildi? Shamollabmas. Bin shamollabsiz.
Oyoq. Oyoq. Nechinchi marta birga kelishingiz? Birga 2 haftadan beri keldim. O'zgarish bo'lyaptimi? Bugun o'zgarish vaqti zo'r men kelgan paytim yura olmasdim. O'zi hozir sog'a tashlasiz. Oyog'im og'riyotgan oyog'im bu oyog'imdan 2 sm uzun bo'lgan edi. Yura olmasdim. Nima sababdan bu bo'lyapti? Hatto buni deb aytyapsizmi? Bor narsani aytinglar. Bor narsani aytaman, shamollash bo'lgan edi. Yo'q. Menda kuchli shamollash bo'ldi. Shuncha qiynalib o'kinib ko'rdingiz-ku, nima og'ir bo'lmayapti, shu yerda. Shunda shu darajaga bo'lguncha yurdingizmi? Bu reski bo'ldi-da, bir hafta ichiga shunday bo'ldi. Hozir ham yurishlar zakonda bo'lmaydi. Hozir yurishim zo'r, oyog'im joyiga kelgan. Menimcha siz kim bilandir kelyapsiz-a, men shu kunda o'sha. Birinchi kun ana tog'im bilan kelishgandi. Demak, o'zi yura olmagandi. Yura olmagansizmi? Shu darajada. Yo'q, mashin bilan olib kelishdi shu yerga. Hozir menda bir haftadan ko'p bo'ldi, o'zim qatnayman. O'zingiz kelyapsiz? Har kuni qatnayman shu yerga. Gap yo'q, doktor, qo'lingizda ko'rmasiz. Hozir nima qilib qo'ygansiz u cho'ri? Nima edi bu? Qiltira bir bo'ladi. Fizioterapiya bo'ladi hozir. Ha, fizioterapiya. Hozir vrach bilan tanishmadik. Ulug'bek Xalbayevich. Fizioterapiya, da, elektromagnitda bu yerda. Ha. To есть rezultat bor. Hozir rezultat zo'r. Sarasyo. Agar bir hafta, ikki hafta ichida shunaqa rezultat bo'lgan bo'lsa, yana biz bir hafta ichida kimga bitta saldaj atashib haydiganmiz. Xolos. Doktor bilan tanishmadik biz, birdan bu xayol ketdi. Chunki bana kelib, qaldirib o'tgan nima bo'layotgan. Yurov o'zini tanishtirsin. Bu klinikada ancha yildan beri ham akam juda ham yaqin inson menga, chunki bu klinikalar ochilishiga ham ko'p maslahatlashamiz. Ko'p o'zimiz razvitiyimiz bo'yicha birgalikda biz komanda, biz bitta oilamiz. O'shaning uchun u haqida ozgincha. Rahmat. Siz aytdim, men Ulug'bek Xolbayevich, neurolog. Qayerdan? O'zbekistonni qayerdan? O'zbekiston, Jizzaxdan keldim. Jizzaxdan. Shu Piterda o'zi necha yillardan beri o'qib ishlab yuribmiz. Piterda o'qib, Piterda ishlab. Nima ish qiladi o'zi? Asab sistemasida polni. Asab sistemasi, o'sha bel og'rig'i, bosh og'rig'i. Maniki xudoning oyoq og'rig'i, oyoq bittasi o'zini tashkil og'riq bilan to'g'rilayapti. Hamma og'riqlar bilan bog'liq bo'lgan narsalar birinchi o'chirda nevrologlarga keladi. Любой og'riq. Mana agar da, birinchi o'chirda shu nevrolog. Bu любой og'riq, bel, bel og'rig'i, bosh og'rig'i, qo'l og'rig'i. O'sha siz oldingizga-da? Prostata og'riqlar bilan kuzatiladi. Hammasi nervdanda o'sha narsalar, o'sha bel, nervlarga bog'liq bo'lgan hamma og'riqlarni nevrolog davolaydi. Agar bo'ladi og'riqlar, boshqa og'riq, ichki organlar og'riqlari, bu xirurg, terapevt bor bu yerda. Agar bo'g'imlarda og'riq bo'lsa, buni travmatologga yuboriladi. Endi buni ham birinchi nevrolog ko'rgandan keyin hozirgi ko'p uchrayotgan kasallik qanaqa sizni yo'nalishingiz? Klinikamizga murojaat qilgan asosan. Hamma o'zimizga keladi, ishga keladi, og'rishga keladi ko'plarida, asosiy qismida stroyka. Stroyka. Hammasida belida, yoshlarning ham belida grija, belida уже 20 yosh, 23 yoshdan boshlab grija hammasida bor. Chunki ular og'ir ko'taradi. Ular O'zbekistondan kelganda sog'liqda ikkinchi o'ringa qo'yib qo'yadi-da, birinchi o'chirda pul ishlasam, faqat ko'ziga pul ko'rinadi. И ishlaydi, ertalabdan kechgacha ishlaydi, без выходной ishlaydi. Og'ir ko'taradi. И belida grija сразу 1 yil ichida уже paydo bo'ladi. Nator ko'tarishdan bo'ladi. Bu nima qilish kerak, mana belda grija paydo bo'lsa? Bunga grijani сразу уже ko'rish kerak, tekshirish kerak birinchi o'chirda. Razmeriga qarash kerak, joy davolash imkoni bo'lsa, davolab obязательно qarash kerak. Agar davolamasa, keyinchalik уже bu invalidlikkacha olib kelishi mumkin. Yo'q. Grija yorilib ketsak, постоянно operatsiya chiqanda bundan keyin yana qayta operatsiyalar, shunaqa og'riqlar kuchli bo'lib ketaveradi. Chunki vaqtida qilish kerak. Да, к сожалению, hozirgi kelayotgan yigitlarning ko'p shunaqa bo'lib O'zbekistonga qaytib ketadi. Nechtasi men O'zbekistonga napravleniya qilib yuborganman, bu yerda chunki imkoni yo'q operatsiya qildirish. O'zi grija yorilib chiqib ketgan. Uni davolab ham bo'lmaydi, tok operatsiya qilish kerak. Hozir ham kecha ko'rdim, ikkita bo'ladimi? Bittasi taksiz ekan, bittasi o'sha yerda kelib tanishib qoldik deydi. Вот, mana bu yerda yigit o'tiribdi bitta. Kecha yig'lab kelgan, erkak o'g'il bola bo'lsa ham, mana bu yigit bugun уже ancha yaxshi bo'lgan. Chunki boyagini ishlayotgan joyida to'xtab qolib ketgan, chunki og'ir ko'targan, bukilgan joyida. Shunday, belda shunaqa ekanda, men endi stomatologman, bu уже klinika ochilgandan keyin bunaqa bemorlar bilan ko'ryapmiz. Bir ichingiz achiydi, realnida, bir ichingiz achiydi, qarab, bir jahlingiz chiqadi. Chunki shunaqa ko'tardingiz. Chunki o'zingizni yurtdoshingizda, boshqa yurtda ishlayman deb kelgan oilada bola chaqa, hali yosh bola, unda qotib qolganda shunday enkaygan tura olmaydi, qimirlamaydi. U hay biz sababchi bo'ldik, hay oyoqqa qo'yamiz, lekin u kasallik bir umrga yo'qolib ketmaydi. Yosh boshida hali ertaga 60 ga 70 ga kirganda nima bo'ladi? O'shaning uchun hamyurtlarimizdan so'rardikki, iltimos qilib qolardikki, birinchi navbatda biz sog'liq va sog'liq. Biz sog'lom bo'lsak, sog'lom fikrlaymiz.
Biz oylamızga, hayotimizga. Da, O'zbekistondan kelganda shuni aytib qo'ymoqchiman. Kelishdimi, sog'liq testdan chiqarmaslik kerakda. Pul deb sog'liq tik ko'rmaslik kerak. Bir kishi ko'tarayotgan narsa. Chunki keyinda ikki kishi ko'tarsa, da, endi ko'tarishni ko'tarish farqi bordi. Masalan, buni bunoqa bukilib ko'tarish mumkin. Buni bunoqa ko'tarish mumkin. Ikkalasi boshqacha nagruzka umurtqaga tushadi. Demoqchi edimki, agar sog'liqda tikib olib, pul ishlayman deb sog'liqni yo'qotib qo'ysa, keyin puliga ham o'sha sog'liqni topa olmaydi. O'shaning uchun maslahat berardim hamyurtlarga. Kelganda ko'ziga faqat pul ko'rinmas. Ishlash kerak, me'yorida damda olib, aql bilan ishlash kerak ishlaganda, og'ir mehnat qilganda ham. Endi mehnat har xil og'iri bor, yengili bor. O'ylayman, sizlar ham qimmat bo'lmasanglar kerak, bemalol kelib, tekshirib, ko'rsatib. Biz qo'limizdan kelgancha, mana men o'zim Roskiy klinikada ishlayman-da, boshqa klinikada o'zim MRT diagnostikada ishlayman. U yoqlarda ancha qimmat, bizniklar u yoqqa og'irlik qiladi. Bu klinikaga hamma kasallar taklif qilaman, chunki bu yoqda baribir o'zimizkilar insof bilan biz maksimalni imkon boricha yordam skidkalar qilib, yordam qilib pulini to'g'rilaymiz. Chunki biz bilamiz, biz odamlar qancha oladi, в среднем, oylik oladi. Yana ularni hamma oyligini olib qo'yib, ertaga qiynab, ular ham baribir uyga yuborishga yeyish kerak. O'shanga maksimalni biz o'sha biz o'zimiz rasxodlar ham bor, o'shani hisoblab, hammasini to'g'rilab, narxlarini chiqarib qo'yamiz. Murat, narxlar qanday? Yaxshi. Yo'q, seriozmi? Seriozmi, menga skidka qildi. Skidka bilan. Narx sağ olun, rahmet sizlere. Rahmet sizlere. Sizlere rahmet. Sağ olun. Sağ olun. Ağam dağılayın, buraya oturup kapat uzak ettik. Dağılaysa yaşlı. Sağ olun. Sağ olun. Rahmet sizlere. Sağ olun. Neyle kurduk durumu? Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Kuday yaşlı mısınız? Sağ olun. Yaşlı mısınız? Kandaysınız siz? Hayırdansınız? Uzun tanıştırı bütün kanı var? Bu yeşil yaşlı Xorazm'dan. Xorazm'dan. Nima sababdan keldingiz bu yerga? Grija bildi. Bildan. Nechinchi kelishingiz bu yerga? Bugun 2-chi kun. 2-chi kun. Oldin ham bir davolanib ketdim. Bu yerda. Narx-navo o'zgarish qanday bo'lgan oldin? Xudoga shukr, yaxshi, hammasi muomalalari ham yaxshi. Muomalalari ham yaxshi. Grija bezovta qildimi yoki prosta obsessiya qilib turibsizmi? Yo'q, kecha yura olmay qoldim. Ha, yura olmay. Ha, shukr haqida aytibdi-da bo'lmasa hozir. Real bukilib qoldim. Bu nima sababdan bu narsa kelib chiqdi? Beldagi o'sha grija. Ishda-da, endi mana tekshiramiz. Mana bu kameraga shunday bitta burilingdan 90 gradus ana shu yoshlarga bir ayting, xudo maslahat bering. Ko'tarma, o'ylasan deb. Maslahatim shu yengilroq ishda kam, puli kamroq bo'lsa ham yengilroq ish yaxshi. Mana shu bu yomon narsada qadirdonlar. Bu kechagi narsani aytib o'tingda, qanaqa bo'ldi? Kecha yura olmay qoldim, taksida ham yotib keldim. Men taksisi yaxshi ekan, xudoga shukr, o'ris bizga ham yordam qilib, yo'lda to'xtab, ma'qul olib keldi. Hozir qanday tura olasizmi? Yura olasiz. Turaman, xudoga shukr. Mana shu bugun 2-chi kun o'zi. Kecha o'zi agar skoro bo'lganda, skoroda olib kelish kerak bo'lgan sizda, lekin taksida yotib bir bola qilib keldingiz. Atak hozir o'zi turib, bu ish joyda bo'lib qoldimi? Og'ir yana ko'targansiz, qotib qolganda. O'sha mana shunday bo'lib qoldingiz, tamom. Yuroma qoldi. Hozir normal. Qadirdonlar, bu yerga keldingizlarmi? Pulni birinchi o'ringa qo'yib qo'ymash kerak. Sog'lik, sog'lik kerak ekan. Akani boshidan o'tganini aytib beryapti-da. Hech nima yordam bermaydi. Xudo xolasa yana bir ikki lichini olsangiz, mana bitta saltan tashlaysan, shu oldiga bitta, orqaga bitta, zakonda ikkita xudo xolasa. Xudo xolasa, yo rahmat hammasiga, hamshiralarga ham, doktorlarga ham katta rahmat. Normal, normal. Bunday shu yordam. Bor aytdim ham kamera o'chib turadi mumkin. Yo'q, hammasi yaxshi, mahno olsa ham yaxshi, xudoga shukr. Yo'q, to'g'risi ham zo'r, boshqa joyda men bunaqa nima qilmadim, to'g'risi ham muomalasi ham, hamma narsasi yaxshi. Dardini bergan, shifosini shu insonlar beradi, bu kishilar sababchi, yaxshi tuzalib ketadi. Ilohim bersin. Rahmat, sog' bo'ling. Ovoz bersin. Vay, xudo, assalomu alaykum. Mana eng yo'q turgan doktorimni yaxshimi? Ishlaringiz bo'lyaptimi? Sog'lar, kayfiyatlar. Qayerdansiz, assalomu alaykum. Samarqand viloyati Ishtixon tumani. Ishtixondan. Bu yoshlarga maslahatim, maniki o'sha urolik masalasida mana kelib turib, u aniqda men 2000 ligidan topotdakim boradi-da, uni ko'rganman-da shunaqa. Mana shu damkrat ko'tarib yo'q ekan paytda turbomga kelaverasizlar. Endi bu yerda bemor yo'q ekan-da, bu bo'lganda yomon ustun ko'raydi. Endi bu klinikada bizga qanday vrachlar, bemorlar murojaat qilishadi? Qanaqa ana shuni aytib o'tganing, o'shanaqa men aytgan anodan ham keladimi o'zida yoshlar? O'zi kategoriyalarga bo'lib ko'rsak, asosan bu yerga ishlash qobiliyatiga ega bo'lgan insonlar pul ishlash maqsadida asosan jismoniy mehnat bilan pul topadigan insonlar keladi. Asosan erkaklar va ular aynan jinsiy aloqasi bo'lish kerak bo'lgan va ko'plab bo'lish kerak bo'lgan davrga to'g'ri keladi. Bu yerda yo jinsiy aloqani bu harom, zino deb diniy yoki tarbiyaviy o'sha ichki o'zini ishonadigan narsalar bo'ladiki ustunlar.
ma'naviyati. Yo'l qo'ymaganlik uchun jins aloqa qilmaydi va buning oqibatida ham kasal bo'lib keladiganlar bor. Bir xillari bo'ladi, chidolmaydi, o'ngga chapga boradi. Men u qizga ishonardim deb keladi, lekin u qizni ishonadiganlar juda ko'p. Bizni klinikamizga juda ko'p manfaat topib keladigan qizlar. Chunki u qiz hech kim yo'q demaydi. Xalq xizmatining xizmatida u. Agar biz hech kimga tarbiya bermaymiz, endi biz vrachligimiz qilishimiz kerak. Tarbiyani ota-onasi bersin. Biz vrachlik qilib, biz ularga Allohga shukr, shu qo'limizdan kelgancha biz qanaqa infeksiyalar bu kasalliklar chaqirish mumkin, nima qovatlarga olib kelish mumkin, qanday davolash mumkinligini bilamiz. Va bizda ikkita tavsiyamiz bor. Bittasi, agar jinsiy aloqa neizbejna bo'lsa, agar imkoniyat bo'lmaydigan bo'lsa, albatta o'sha barierni kontratseptsiyalardan yoki prezervativdan foydalanish kerak, shart va zarur. Bo'lgan voqeani beraman, shu klinikamizga kelgan jinsiy aloqaning orqasidan spid kasalligini orttirib olgan. Ikki marta shu hodisa uchradi, ming afsus. Lekin shunday. Kimda shunaqa kasallik bo'lsa bor-ku, u ko'proq odamni yuqtiray deb harakat qiladi. Shunday. Chunki psixologikda, chunki ko'proq odamni yuqtiray deb nima harakat qilishadi. Harakat qiladi. Faqat men kasal bo'lishim kerakmi deb shunday. Shunday. Da. Lekin yana bitta narsani inobatga olish kerak. Erkaklar bir umr seks bilan shug'ullanish qobiliyatiga ega emas. O'rtacha O'zbekistonda yashash yoshi 71 yosh hozirgi kunda. Hozir 23-yil statistikasi bo'yicha. Ko'pchilik bolalar 10-15 yoshlarigacha jinsiy organ faqat siyish uchun xizmat qiladi deb o'ylaydi. Keyinchalik boshqa funksiyalarni bilib oladi. Keyin o'sha siz masalan 20-25 yoshdan boshlab bir 60-70 yoshgacha normal jinsiy aloqa qila olish qobiliyatini tabiat Alloh taolo bergan. Lekin bu ham yaxshi tarafdan yomon tarafga qarab progressiv kamayib boradi. Son jihatdan va sifat jihatdan. Bu это тоже неизбежно. Bu bo'ladigan narsa. Shunday qilish kerakki, jinsiy aloqani odam o'zi o'ylab topmagan, bu insonni bu tabiat bergan ne'mat, buni ham foydalanish kerak. Va men xohlagan bo'lardimki, o'sha chidab yurmaslikni ham tavsiya beramiz. Chunki o'sha spermatogenez jarayoni hozir har bir sekundda hammamizda, mana shu yerda, bir sekundda 10 mingta, 100 mingta spermatozoid ishlab chiqariladi bizda. O'z spermatozoidlar yashashi uchun urug' pufaklarida, prostata bezida o'sha spermatozoidlarning yashashi va ayolning jinsiy yo'llarida tuxum hujayragacha suzib borishgacha kerak bo'ladigan muhitni, suyuqlikni ishlab chiqaradi. Chunki spermatozoidlar aynan o'sha suyuqlikda yaxshi yashaydi. O'sha suyuqlik ishlagandan keyin, chiqqandan keyin ular tashqariga chiqib turish kerak. Agar chiqmay qoladigan bo'lsa, u ma'lum muddat davomida o'sha ishlab chiqarilgan suyuqlikni kanallar ichida shib-shib boradi, dimlanib. Kanallar devorga bosim beradi, odamga miyasiga oqshom tush ko'rib, tushida bo'shanadi. Agar odam gormonal sog'lom bo'lsa va bu tabiiy holat va bu polyutsiya hodisasi deyiladi, bu sog'lom holat. Agar mana shu hodisa bo'lmasa, ya'ni gormonal kamayib ketishi bo'yicha bu yerda D vitamini yo'q-da, masalan. Bizni gormonlarimiz o'zgarish bo'ladigan bo'lsa, masalan, testosteron kamayadigan bo'lsa, o'z-o'zidan bo'shanish yoki tushda beixtiyoriy bo'shanish holati yuzaga kelmaydi. Buning oqibatida dimlanish sodir bo'ladi. Biz tug'ilib o'sganimizda o'zimizni jinsiy yo'llarimizda o'zini mikroflora shakllanib ulgurgan. Bu normal. Normal mikroflora. O'sha normal mikroflora u yoki bu darajada o'zgarib ketsa, ular miqdor jihatdan cheksiz bo'lib ketsa, mikroorganizmlar va makroorganizm inson o'rtasida o'sha kurash ketib qoladi. Buning oqibatida mikroorganizmlar son jihatdan ko'pligi prostata bezida yallig'lanish kasalligini chaqirib qo'yadi. 10 ta erkakdan 3.5 tasi prostata bezining surunkali yallig'lanish bilan kasal bo'lishi mumkin. Mana shu yerda ham kamida bitta ikkitamizda bor shu kasallik. Qanday bilinadi? U prostata bez kasalligini ko'pincha umuman simptom bermaydi. O'ylaydi, men zo'rman, alfa samitsman deydi. Mana bugun kelgan kasal o'g'li bilan kelgan. Aytayapti, men o'g'limni yashiradigan sirim yo'q, ikkita xotinim bor dedi. Men alfa samizman dedi, unaqa dedi. Uzuk olib kirib kiryapmiz, uzukda prostata bezining 45%ida fibrozlanib ketgan. Ya'ni yallig'lanish jarayonlarining tugashi prostata bezining o'zining hujayralarining o'limiga va bo'shliqlarning biriktiruvchi to'qima yoki boshqa to'qimalar bilan to'lishi bilan boradi. Buning oqibatida prostata bezida juda ko'p joylarida o'lik to'qima egallab oladi. Bu prostata bezining hujayrasi emas, u prostata bez hujayrasi spermatozoidlarning yashash uchun oziq ishlab chiqarayotgandek, endi u oziq ishlab chiqarmaydi. Bizni hammamizni kutayotgan bitta narsa bor. Bu prostata bezining adenomasi. Ular ham o'sha kunlarga yetish kerak-da, chunki prostata biz qarimiz, qarimishimizni hech kim to'xtatib qola olmaydi. U prostata bezining qarishini ham to'xtatib qola olmaydi. Prostata bezi kattalashadi. Prostata bezining ichidan siydik chiqarish kanali o'tgan. Agar prostata bezi kattalashib borsa,
Ve o'sha paytgacha siz prostata bezini o'qqa cho'qqa urib, prostata bezini kasal qilib bo'lgan bo'lsangiz, o'zi prostata bezining juda ko'p joylarida chandiqlar bo'lgan bo'lsa, prostata bezi bir xillikda ravnomerni diffuz kattalashmaydi. Bir xil joylarda ko'p, bir xil joylarda kam kattalash oqibatida ko'pincha sidik chiqarish kanalining kuchli deformatsiyasiga va torayishga olib keladi. Buning oqibatida sidik qopi qisqarayotgan paytida sidik qopi o'sha kanal ichidan hamma sidik chiqib chiqara olmaydi. Buning oqibatida juda ko'p kasalliklar kelib chiqishi mumkin. Buyrak yetishmovchiligidan tashqari sidik qopining rakigacha. Sababi masalan 40-50 yoshlargacha ayollarda va erkaklarda sidik qopi rakini uchrash shastatasi ayollarda ko'p bo'lsa, undan keyin o'sha prostata bezi kasalligi tufayli erkaklarda sidik qopining rak kasalligi 8 ga 1 nisbatda. Tushunyapsizmi? Demak, qolib ketayotgan sidik kanserogen, ya'ni rak kasalligi keltirib chiqarishi mumkin bo'lgan bo'ladi. Shuning uchun albatta odam 45 yoshlar o'tgandan keyin albatta bitta urologdan joro topib olish kerak. Har kun borish kerak emas. 1 yilda, 2 yilda bir borib, prostata bezusi qanday? Kattalashgan, kichikayishgan, ichida zich to'qimalar bormi, fibrozlanyaptimi? U simptom bermasdan ham muammo tug'dirishi mumkin-da. Aytayapman-ki, neizbejniy holat bor, prostata bezining o'sha kattalashishi. O'sha paytga borgan tayyorlanib borish kerak demoqchiman. Faqatgina bu narsalar emasda, bu klinikada bizlarda sunnat operatsiyalari ham bor. Ya'ni abrizaniya qilamiz. Hozir shu narsani ham asosiy fios qayrilish urolog androlog, ya'ni ko'p hozir ko'ryapmiz, mana shu klinikada mana o'zlar aytsin, nechta bemorlarimiz farzandli bo'ldi. Kibr bo'lib qolmasin, kibr bo'lib qolmasin. Masalan, kechagi bitta SMSda ko'rsataman sizlarga. Mana aytadida, assalomu alaykum aka, mehnatingizning mevasi. Ha, mana. Umringizda ko'rsatsang-da, kameraga ko'rsating. Faqat ismlar, rasmni ko'rmaymiz. Muhammad Safo ismini qo'ydim. Qiyomatgacha haqqingizga duo qilaman. Shunaqa SMSda kelib turadi. Sunnat qildingiz. Yo'q, sunnatda emas, bepushtlik masalasi bo'yicha. Farzand bepushtlik. Endi qarang-da, hozir masalan bu kishini gapirishga qarasangiz, hammasi statistika bilan-da. Chunki siz ham mashinada yurasiz-ku, masalan siz medik emas, siz bilasiz, xadovoy ketibdi, pachimlik ketibdi. Biz mediklar xuddi shunday. Organizmda mana hozir tushuntirib beryapsizki, biz hammamizni bilamiz, biz sezamiz. Qayerda nima bo'lyapti, qaysi organ qanday holatda, именно bepushtlik bo'yicha ham hozir endi bu zamonmi, iqlimmi bir sababchi bo'lib farzand ko'rish juda ham qiyin bo'lyapti. Arsental klinikasida shu narsalarda biz imkoniyatini yo'lga qo'yganmiz. Erkaklar urologga, ayollar esa ginekologga birgalikda kompleksni ishlaymiz, o'sha harakat qilamiz, bir sababchi bo'lamiz. O'sha narsalar Allohga shukr. O'zlari aytsin. Arsental bolalar ham ko'payib qoldi, Allohga shukr. Biz farzandlarimiz deymiz-da. Shunday, shunday, xuddi shunday. Bir ikkita savol bor sizga. Yurtdoshlarimiz to'yda o'tkazyapti. To'ydan keyin 1 oy, 1-2 oy, uzoq bo'lsa 3 oy. Anagi uyda bo'lyapti-da, keyin Rossiyaga kelyapti. Tak. Xotin uyda qolyapti, eri berga kelyapti. Tak. O'shanga fikringiz qanaqa? O'shanaqa yurtdoshlarimiz xotinni uyga tashlab, bu yerga kelib ishlayapti. Endi u o'zi xohishi bilan emas, endi sharoit shu narsaga majbur qilyapti. Undayda, masalan, 20 yoshlargacha endi bir xil ertang boshlash mumkin. Davayte to'ygacha seks noregulyar bo'lgan deb hisoblaylik. To'ydan keyin regularlik ishga tushsa, masalan, bir kun, har kunda kun ora jinsiy aloqalar bo'laversa, organizmda. O'sha organizmda shu xuddi bir, masalan, har kun soat 12 da ovqatlansangiz bor-ku, o'sha kun soat qorningiz to'q bo'lsa, soat 12 da bir ovqat yegingiz keladi. To'g'rimi? Chunki sizni organizmingiz sizni bu yerga kelganingiz bilan prostata bezingiz bu yerga kelganingiz bilmaydi. Ishlayveradi. Shuning oqibatidan ham ko'pincha kasalliklar kelib chiqyapti. Masalan, o'sha jinsiy aloqaning regularligi buzilishi ham kasalliklar chaqirib kelishi mumkin. Yana bitta narsani hisobga olish kerak. Jinsiy aloqaning bo'lishi bu tabiiy jarayon va bo'lishi kerak bo'lgan. Organizmda xuddi bir model almashuv qanaqa, masalan, ovqat hazm qilish tizimasi, shu siy sistemasi bo'ladi-ku. Xuddi shunday narsa. Agar jinsiy aloqaning bo'lmasligi bu kamchilikka olib keladi. Endi ikkinchi savol qo'pol bo'lishi mumkin. Bizni yoshlar uylanmaganiga keladi. Endi masalan, ehtiyoj shu jinsiy aloqa qilib yurgan, masalan, o'sha ishni qilgan. Endi baribir organizm o'sha narsani talab qiladi. Bu yoshlar bo'ydoqlarga. Tak. Drachit qiladi. O'sha narsani qanaqa ziyonlari bor? Qarang, bu yerda juda ko'p holatlarda normani unutmas kerak. Norma. Bir xil paytlar qarang. Men buni diniy taraflarini men diniy tarafda ishni qila olmayman, lekin men aynan shu savol juda ko'p bo'lganligi uchun men o'sha diniy ulamolarning gaplarini eshitib ko'rganman-da. Agar zino qilish bilan yoki kasal bo'lish o'rtasida gap qoladigan bo'lsa, agar o'zini masalan masturbatsiya yo'li bilan o'sha suyuqlik tashqariga chiqarishdi degan, makruhlar ishlar degan, ya'ni gunoh emas, yaxshi bo'lmagan amallarga qo'shgan. Ba'zilar bir xillar aytgan bu 100% gunoh degan. Endi u bola именно shu bilan shug'ullanishni
ertalab turib duo qilmaydi. Men bugun shu qizlarga juda xohishim kuchli bo'lsin, men jinsiy aloqani xohlay deb xohish bo'lmaydi. U organizmning tayyorligi va ko'payish instinkti tufayli bu paytda chiqarish kerak. Lekin jinsiy organ galovkasida 4000 ta mexanik ishqalanish sezuvchi reseptor bor. Primernada va bu ishqalanish ayollarning jinsiy qinida ishqalangan paytida o'sha reseptorlar bosh miyaga o'shadagi ishqalanish kuchini kayf sifatida top ketadi. Ko'p yo'llarni eshitganman, masalan, tarvuzlar bilan jinsiy aloqa qilganligi, qo'l bilan, sovun bilan va hokazo da, именно shu safa bo'yicha. Lekin qarang, qo'l va jinsiy qin o'rtasida ikkalasida bu ikki xil mexanik ta'sir ko'rsatadi jinsiy aloqaga. Shunda agar drast qilayotgan paytida qo'l bilan drast qilinadigan bo'lsa, ayollarning jinsiy qinida uni yaxshi sezmasligi mumkin, tushunyapsizmi? O'sha jinsiy organ yaxshi stimul ola olmaydi. Natijada jinsiy organ tarangligi yo'qolib, sal susayib qolishi mumkin. Jinsiy aloqa paytida o'sha friksiya bosqichi, ya'ni bitta kirib chiqish, bitta friksiya deyiladi. Friksiya bosqichida o'sha qo'l bergan ta'sir yo'qda unda, tushunyapsizmi? Birinchi masala, ikkinchi masala. Masalan, siz har kuni 100 ml aroq ichyapsiz. Qanchadir vaqtdan keyin u 100 ml sizning organizm tan olmaydi. U yana yusho bo'lishi qo'chda, yana ko'paytirsangiz, o'sha siz xohlagan kayf olasiz, to'g'rimi? Halkash bo'lasiz. Agar boyagi drast qilayotganda, masalan, qanaqadir tasavvurlar qilib yoki porno filmlar ko'raveradiki, o'sha paytida boyagi odamning miyasi o'shanaqa juda kuchli adrenalin beradigan yoki dopaminlarni, serotoninlarni ajratadigan kuchga ega bo'ladi. Endi u siz kim faqat bir marta faqat o'zingizni xotiningizga o'rganasiz-ku, u siz undan boshqacharoq narsa kutasiz-da, tushunyapsizmi? Xotinga nisbatan ko'nglingiz to'lmaydi, tushunyapsizmi? Har kuni 100 ml aroq o'xshab qoladi. Narsa uylangancha o'sha ishni qilib drast qilib yurgan, keyin uylangandan keyin xotinidan o'sha siz aytmoqchi bo'lganingiz yanada boshqa anovni kutishdi. Bo'lishi mumkin. Endi qo'l bergan narsani u xotindan. Yo, lekin berdi bunday narsa. Agar menimcha hamma uylangan, menimcha uylanganmisiz? Ha, hamma uylangan bo'lsa kerak. Uylanganda boshida hammada boshida bir necha martalab bo'ladi, keyinchalik u sal susay boshlaydi. Bu narsaga Yevropa ancha oldin aql yetib qo'ygan. Masalan, gunoh ish qilib, masalan, jinsiy aloqani boshqa ayollar bilan qilish gunoh ish qilishni bilganda, mana shu jinsiy aloqani raznobrazit qilishni o'ylagan. Masalan, kimdir masalan doktor bo'ladi, kimdir medsestra bo'ladi, kimdir o'tiruvchi bo'ladi, yoki kimdir ayiq bo'ladi, quyon bo'ladi. O'sha raznobrazit qilishdi. O'sha raznobrazit qilgan paytida jinsiy aloqani har xil shunaqa yo'llar bilan. O'shanda aynan o'sha miyadagi serotonin, dopaminlarning ajralishi bor-ku, kuchayib ketib qoladi. Allohga shukr, shu mana bu Peter sharoitida bitta androlog bilish kerak bo'lgan yoki bitta urolog bilish kerak bo'lgan o'sha bilim mana shu yerda bor deb o'ylayman. Shukrlikamizda inshaalloh. Ko'p uchraydigan hozir kasallar operatsiyalar qilyapmiz-ku. Qanaqa operatsiyalar qilyapmiz? To'liqroq mana ko'radiganlar o'shanaqa muammosi bordir, qanaqa simptomlari bo'ladi. Demak, qaranglar, jinsiy aloqani sezgirligini kamaytirish maqsadida, ya'ni tez bo'shanib qo'yotgan paytida fillerlar kiritish usuli yoki neurotomiya usuli bilan o'sha jinsiy organni sezgirligini kamaytirib berishni qilyapmiz, yo'l qo'yapmiz. Birinchisi, ikkinchisi. Bu nima degani bu? Ba'zi paytlar bo'ladi, tez bo'shanib qo'yish. Tez bo'shanib. Qarang, yer yuzidagi erkaklarning 70-80% 3,5 daqiqadan 9,5 daqiqagacha jinsiy aloqa qiladi. Bu normal holat. Lekin ular, masalan, undan kamroq ham, undan ko'proq ham hayotining qaysidir davrlarida qilib qo'yishi mumkin. Lekin shunday odamlar borki, mana masalan menda shunday kasallar bor. Shuni boradi, kiradi, o'tadi deydi. U bir xil paytlari xotinim bekor yechinibman deb aytadi. Juda uyalaman deb aytadi. Shuni deb aytadi-da. Yo'q, og'riqli narsa bu. Yo, og'riqli narsa bu. Yo, shuni deb aytganlar. Tomoqda lekin bu kulguli tuyulyapti, lekin bu kulmaslik kerak lekin. Chunki keyin shunaqa aytib qoladi. Unda paytida ko'ramiz. U jinsiy organning boshlasi men aytdim-a, galovkada 4000 ta reseptor bo'lish kerak dedim-a. Lekin u xudoning qudrati bilan 4000 ta emas, 20 mingta reseptor bor yerda. U masalan bitta odam qulog'i katta bo'lib tug'ilib qolsa, masalan, u bolani emas-ki. Bu genetik shunday shakllangan. O'sha paytida men bitta organga 5 ta nerv kelayotgan bo'lsa, unda masalan 10 ta nerv kelgan. Shu oralatib-oralatib nervlarni qirqib chiqasiz, bo'ldi. Operatsiya yo'li bilan. Prem kesiladi. Ha, kesiladi, lekin unaqa iz qolmaydi, unaqa muammo bo'lmaydi. Faqat nervlar. Keyin jinsiy aloqani katartir berish masalasi bo'yicha ham operatsiyamiz bor. Qana operatsiya qilsa katta qiladi? Uni operatsiya qilib katta qilsa bo'ladi. Jinsiy organni qov suyagiga tutib turadigan boylamlari bor va o'sha boylamlar tufayli ham jinsiy organ tanaga tortilib turadi. Operatsiyagacha ekstenderlardan foydalanib va operatsiyadan keyin o'sha
ligamentotomiya operatsiyadan keyin yana ekstrendan foydalanib, jinsiy organni 2-3 sm-ga, endi katta gapirmaylik, 40 sm qilib beraman, bo'lmaydi. 2-3 sm kattalash mumkin. Lekin o'zi 2 sm yana nimadir beradimi yo'q? Beradi. Endi u sizda bilmadim, lekin bir xil kasallik keladi. Yo'q, operatsiya qilish uchun stoit minut. Yo'q, stoit. Endi bir xillarga mashinachini ham bo'lishi mumkin-da. Yo'q, masalan shunday qiladi. O'zi mana atama bor, mikropenis deydi. Mikro degani mikro, penis bu o'sha demak jinsiy organni umumiy nomlanishi deylik lotincha. Bu mikropenisda u masalan oldimga keladi kasallar tikka turgan paytida 8 sm bo'ladi. Tikka turgan paytida. Nima bo'ladi? 8 sm mana. Yomon qaramiz ketadi. Tikka turgan ereksiya holatida jinsiy organning uzunligi 8 sm. Tushunasizmi? Juda kichkina ekan. Yo, o'sha 8 sm ham katta narsa bo'lishi. Shunday. Chunki agar siz foiz hisobida hisoblab ko'rsangiz, unga 20% qo'shib berasiz, 20-30%. Klinikamizda qilinadigan jarrohlik amaliyotlari bizda xirurgiya ham bor, urologiya ham bor. Xirurgiya bo'yicha ham o'qiganmiz, diplomlarimiz bor. Mana masalan keng tarqalgan furunkullar, absesslar, masalan ateromalar, lipomalar, ambulator xirurgik sharoitda olish mumkin bo'lgan operatsiyalar qilamiz. Bundan tashqari urologiyadan masalan yosh kattalar ham kelaveradi. Sunnat deydi, sirkumsiya operatsiyasi yoki o'sha jinsiy sunnat qilishlarga tushunadi. Chipron qilish deydi ba'zi joylarda. Varikatsiyali operatsiyalari, varikatsiyali operatsiyalarga biz aynan e'tibor bilan jahon standartiga mos ravishda operatsiya qilamiz. Chunki shunday davrlar bo'lganki, varikatsiyalis borni operatsiya qildi. O hozir bu noto'g'ri. Buni daje jinoiy javobgarlikka tortish mumkin. Chunki varikatsiyali kasalligi ba'zi davlatlarda har 100 ta o'g'il boladan 25 tasi bor. Bo'lsa-chi? Bu masalan 100 ta jo'rangizdan 25 tasi bepishmas-ki, to'g'rimi? Shuning uchun biz tanlaymiz. Biz haqiqatan spermogrammada o'zgarish bormi yo'qmi? Moyaklar uzuk qilamiz. Moyaklarda varikatsiyali kasalligida varikatsiyali bor bo'lgan tomon kichrayib ketib qoladi. Agar kichrayib ketganmi, bizda formulalar bor. Moyaklarni hammasini hajmini o'lchash va ikkalasini farqini ko'rsatish. Biz albatta buni uzida valsalva probalarini kasal o'ziga bemorga o'zi ko'rsatamiz va uning roziligichiligi ostida biz varikatsiyali operatsiyasini bemor amalga oshirish mumkin. Ba'zi moyaklar shishib kattalashib ketib qoladi, ichida suv yig'iladi. O'sha yig'ilgan suvni ham operatsiya qilib olib tashlashimiz mumkin, gidratsiyali operatsiyasi deydi. Bundan tashqari ateromalar bo'ladi, moyaklarni moyak xaltasida juda ko'p yog' bezlari yopishib ketgan bo'ladi-da, yog' bezlariga o'xshash bo'ladi. Ularni olib tashlaymiz, va hokazolar. VPC operatsiyalari mana masalan qaysidir qizga borib qoladi, o'sha qizda virus papilloma chelovika viruslari bor, ya'ni so'galga o'xshaydigan narsalar jinsiy organ atroflarida toshib ketadi. Mana shuni paytlari o'sha so'galga o'xshagan narsalarni biz medikamentoz ham davolaymiz, dori-darmonlar bilan. Ba'zi paytlar dori-darmon bilan davolash befoyda. Bunday paytida o'zimizda lazer apparatlarimiz bor. O'sha lazer apparatlari bilan kuydirib o'qib beramiz. Retsidiv bo'lmasligiga ham qanaqa dorilar ichish kerakliklarini tavsiyalarda albatta yozib beramiz. Hech qachon kasal bo'lmasligingizni xudodan so'rab qolamiz roza oylarida. Agar kimga doktorga ishlarni tushib qoladigan bo'lsa, Sankt-Peterburg shahrida kimlarga murojaat qilishlaringizni o'zingiz o'ylab ko'ringlar. Nevrolog vrachimiz, yana nevrolog vrachimiz ikkita, hozir tanishamiz. Suhbatlashamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yaxshimisiz? Sizga shifo, sizga esa omad. Assalomu alaykum. Men nevrolog Hasan Qotinov Zodovichman. Bu yerda nevrologik kasallarni qabul qilamiz, bemorlarni qabul qilamiz. Asosan bosh miya, periferik nerv sistemasi, bosh miya qon tomir kasalliklari bilan ishlaymiz. Bundan tashqari yana manual terapiya, massaj bilan ham shug'ullanamiz. Va fizioterapiya hamda ichimlarimiz bor. Hamma dori muolajalarimiz bor. Sizga nima bo'lgan o'zaga? Men qattiq kuchli bosh og'riq bilan keldim-da. Bosh og'riq, ha. Bir hafta davomida lecheniya qildim. Xudoga shukr, men ko'rinishim ko'rib turibsizlar. Hozir kamerani shu o'chirasizmi? Pulini ayting, kamera yozgan yo'q. Pul qanday ekan boshqa joylarda? Yo'q, puli dostupni. Boshqa joylar juda qimmat lekin. Kamera yozganmi, to'g'risini aytavering. Yo'q, yozsa ham uni anisi yo'q. Rostdan. Hamiyam bo'lib joyda, to'g'risan. Ham hamiyam bo'lib, ham doktorlari juda ham yaxshi, hamshiralari, muomalada, muomalalari juda ham ajoyib. Ha, masalan, "Dobry den" demay, "Zdravstvuyte" demay, "Assalomu alaykum" turib, qizlar mana shu stoyka informatsiyadagilar xush muomala bilan ajoyib. Men masalan shu tomonlariga hozir masalan pluslarida hozir sizni oldingizga mana bu nima ushlov nima qilyapti bu nima muolaja qilyapti nima deb muolaja qilyapti endi tekshirish qilyapti-da hozir tekshirish neurologik asmotr bo'ladi har kuni masalan kibrichini olganimdan keyin doktor
bayağı korup tekşerip. Bu nimeden bu boş ağrı, bu kattık boş ağrı, bir hafta devamında bu boş ağrı nimeden gelip çıktı? Akamızı kuzattık, MRT tekşürürler kılındı, analizler kılındı, nevrologik asmotor ütkazıldı. Yani palpasiya kılıp görüldü, bunda gelip çıkarttı. Sürünkeli boş miye işimiyası bor. Bunun taşkarı yani boyunlarda mushaklar qisqarib qolgan. Shuning natijasida miyofatsialni bo'lim beradi-da, uzatadi boshga qarab. Shuning uchun biz shu narsani qaror qabul qildikki, kompleks yechimini qilishdik. Bu narsa nimadan kelib chiqyapti? Hayot tarzi deymizmi? Shundan ham kelib chiqadi ko'p holatlarda. O'tirib ishlashdan kelib chiqishligi mumkin, asabiylashishlardan kelib chiqishligi mumkin. Iyi qon tomir kasalliklarida ko'pincha arterial davleniyani kontrol qilmaslikdan kelib chiqadi holatlarda. Siz nima ishga shug'ullanasiz? Haydovchi meni kasbim. O'tirish, kuni bo'yi o'tirish hamma nagruzka bo'yinda, o'sha bo'yindan o'sha miyaga berib, bosh aylanib, bosh og'rib, shunday shunday. Shu juda ham pastda 1.5 oydan beri shu bosh og'riq meni qiynab yuruvdi-da. Yana bitta muhim narsani o'tkazormaslik kerak. Hammasi bo'yindan, hammasi nervdan deb bosh miyadagi har xil o'zgarishlarni o'tkazormaslik kerak. Lekin chuqur tekshiruv o'tkazib, terapiyani oldim. Juda ham menda hozir o'zgarish katta bo'ldi. Mana shu bo'yin, yelka soqol qotib qolgan ekan-da. Yengillashdimi? Siz faqatgina bo'lgansiz. O'shanda o'shang narsaga o'rganib qolgan bo'yin. Shamollaganda, shamollagan nima qilgan? Sedinka tushamiz, bilasizlar, hammamiz. Tellaydi orqa. Shuni evaziga bo'lganmi? Shu hozir qanday aka? Hozir. Hozir juda ham atletishni zo'r. Zo'r. Hamga ham zo'r. Zo'r, ha. Sizlar ko'p vaqtlaringizni olmaymiz. Olmaymiz. Men o'rtoq boqsam aylantirib o'ringan dedim. Agar katta rahmatlaringizga. Sog'inglar. To'xtar qancha meni bir aylantirayqan hozir? Qarashdi qarang ular aylantir. Bir qanaqa xona? Bu protsedurli kabinet deyiladi. Bu yerda mana bu yerda qizlarimiz qon oladi, analizlar oladi. Hammasini bu yerda oformlanadi qiladi. Bizda laboratoriya ham bor-da. Birdaniga topshirsa, o'sha kunda yoki bu kunisiga biz chiqarib beramiz. Ekzamenni, ekzamen deb qon tahlillari. Qon tahlillarini, javoblarini. Diagnoz qo'yish uchun. Analizlar javobini bir kundan keyin chiqib, yo o'sha kuni. Bemorga kasallikni to'g'ri diagnoz qo'yib, to'g'ri lechenie qilish uchun bizga mana shunday qon tahlillari kerak bo'ladi, analizlar kerak. Endi kim gapiraymi? Xudo bo'yat degan bir salom alik qiling. Bu yerda vrachlar nazdlashtirgan dori-darmonlarga assalomu alaykum. Yaxshi bo'lsiz. Yo'rmasiz. Rahmat. Nima bezovta qilyapsizda? Shu yuzimizni shabdalatib qo'yibmiz aka. Qayerdansiz o'zingiz? Vodiydan. Vodiydan. Bu yerga nechinchi marta kelishingiz yo birinchisimi? Yo, birinchi marta kelyapman. Shu 3 kundan beri qatnayapman. 3 kundan beri. Bu yerda vrachlar ko'rigi qanday bo'lyapti? Yaxshi, Xudoga shukr. Muomalalari qanday? Yaxshi. Bulo o'rslakidan orzam. O'rslakidan orzam. Mayli, aka, tuzalib ketding, dardini bergan shifosini ham bersin. Mayli. Bu yerda ham tamay bo'lsa. Yo'q, yotib qaranglar. Yaxshimisiz? Zo'rmisiz? Savollar yaxshimi? Qayerdansiz? Vodi Andijondan. A, bu kishi ham Andijondan. Nima, sizni nima bezovta qilyapti? Ayoq og'riyapti. Ayoq og'riyapti. Nechinchi marta kelishingiz bu yerga? 3-chi marta. 3-chi marta. Qanaqa bo'ldi? Yaxshi. Cho'ntak bop. Tavsiya qilasizmi? Agar xudo ko'rsatmasa, kim kasal bo'lmasin avval. Kasal bo'lganlarga. Albatta tavsiya qilamiz. Qayerdan topdingiz berdi? Berdi. Anaqa internetdan. İnternet. Mayli aka, tuzalib keting. Xo'p. Aka, bo'l, uzr so'rasamiz. Amaka tuzalib keting. Xo'p. Xulosa mana shu yerda mana shu doktor mana analiz qo'yadi. Yo, sharoitlar ham vobshe qarang, vobshe masalan, kapelnitsa olasiz-da. Addinda xonacha hammasiga. Endi kapelnitsa o'sha osma okal deydi-da, bu kapelnitsa degan u bu doktorlar tilida. Bu osma okal ilib qo'yibdi. Yaddamo bemalol hamma sharoitchalar zo'r ekan lekin. Endi loyim kasal bo'lishmasin. Kasal bo'lmasin, lekin agar kasal bo'lsa, issiq jonda istmasi bor. Agar kasal bo'layotgan bo'lsangizlar, qayga kelishdi? Buni kim bilasizlar? Bu yerda hammasi o'zimizdikilar, o'zbeklar. O'z bilasizmi endi qayerga kelib chiqasiz? Plastik xirurg. Bosh ram shilipovka qilyapman. Shermi? Da. Tushuntiradi polni. Juda ham qiziq. Hozir agar bemorlar bor, mosh ruxsat bersa, kirib birdan ko'rsatamiz rezultatlari bilan. Buni astal yomon tanish ko'rinadi. Mardonov Ilhom, assistentalda ish olib boraman. Plastik xirurg, birinchi specialist, travmatolog, ortoped. Ну, хирургический профиль. Keyinchalik plastik xirurgiya bo'yicha o'tib ketganmiz. Endi travmatologiya, ortopediyani ham i plastik xirurgiyani ham birdaniga olib boramiz. Hozir opa o'tiribdi. Bizda bo'lgan bu kishida, demak, operatsiya bo'lganmi? Da, da. Operatsiya bo'lgansiz?
Xo'p, doktor bo'a, bu opamizni qanaqa operatsiya qilgansiz? Bu opamizni yuqori qovog'ini olganmiz. Tibbiyot tilida aytganda yuqori blefaroplastika deyiladi. Siz Xudoga qarshi emasmisiz? Yuzingizni shunday bir kameraga bursak, qoshni oldirgan yuqori mana bu qovoq. Qovoqda. Yuqori qovoq. Mana bunday olinganda, to'g'rimi? Ha, yuqori qovoq ikki tomonlama. Endi mana shu joyda bitta narsa esimga keldi. Bir internetda bir sharapat degan bor edi-da. Ana shuni qoshini olganda qosh mashinada turibdi-da, mashinada ko'tarib tashaganda. Lekin operatsiya bo'lgan yuzga o'xshamaydi bu yuz. Ha, no bizada malay invazivlik. Mana rezultat haqiqatan endi bitamiz kameramni o'chirdi. Qancha pul oldi bular? Nima? Yo, narxi boshqa joylar bilan qanday? O'gani yo'q edi, to'g'risini. Yo, 30 ming. 30 ming? Boshqa joylarda qancha dedi? Men bilmayman. To'g'ri shaqa kelganmi? Ha, bu kishi oldi to'g'ri kelgan. Tavsiya qilishgan bu kishi. Ishidan minnatdormisiz? Konechno. Muammolari kirib kelganda buni. Zo'r, hamma yo'q, hamma yo'q. Usulgalar ham zo'r, hammasi. Yuqoriga qovoqdi. Men bu qovoq bu opamizda juda ham tushgandi. Mana shu zonadan bizlar operatsionni chandiqlar bor, endi busiz iloji yo'q, xirurgik vmeshatelstvoda. Bizlar olamiz. Sizga bilinmayapti. Bizga lekin bilingani yo'q. Da. I pastki qovoqlarda mishoklar hosil bo'lar, opada yo'q, unchalik kuchli nima emas. Pastki qovoqlarda olamiz. Bu qovoqni ozgina tortib, bu ajinlarni ham yo'qotamiz. Qarang, endi bo'yin osilishlari bo'ldi-ku. Bir xil opa-singillarimizda o'sha narsa ko'p kuzatiladi. Opa-singillar emas, erkaklar ham. Erkaklarda ham masalan, hamma osilish bo'ladi. O'sha kisa xuddi mana shunaqa qilib bilintirmaydi. Zavoddan qanday chiqamiz, ana shunday qilib bo'ladimi ular ham? Albatta, bo'yin sohasida podbarodik, o'sha podbarodik ostida chandiq ko'rinmaydi. Vizualni to'g'ri masalan, odamni ko'rsangiz, qaramaysiz-ku. Qudag'aylarga maslahat berasiz. Maslahat beraman, hammaga tavsiya qilyapman, rostdan ham. Yo, hazil qilaman. Yo, rostdan. Hammaga tavsiya qilaman, chiroyli bo'lib ketinglar. Go'zallik ayollar har doim go'zal bo'lishni xohlaydi. Menga necha yosh berasiz masalan? 40 ga yaqin. 54 ga kirib, 55 ga kirib. Ya, endi hay. Go'zallik 54 yoshdasiz? Kameramni olib keling. Ko'rsatmalar yosh o'zgarish, yosh o'tgan sari yuzdagi o'zgarishlar, ajinlar, ptozlar, ну, qovoqda tushishi to'g'riroq qilib aytganda, o'shalar kelganda bizlar как бы operatsiya qilamiz. Bular ko'rsatmalar. Protivpokazaniya воспалительный, yallig'lanish jarayoni bo'lsa organizmda, qanaqadir allergenlarga moyil bo'lsa, ну, protivpokazaniya основной unaqa ko'p emas, lekin bizlar operatsiyadan oldin uni kasallarni, bemorlarni tekshiramiz. Buffer, ну, подробно tekshirib, analizlar topshirib, если противопоказания bo'lmasa, bizlar operatsiyaga olamiz. Avval tayyorlaymiz operatsiya. Operatsiyaga tayyorlaysiz. Tayyorlaymiz, chunki bu ham kichkina narsa emas. Tayyorlab, keyin operatsiya qilamiz. Primerda mana shu operatsiya sizda qancha vaqt davom etdi? Xulob qoldingiz. 1 soat. Ha, operatsiya 1 soat 26 minut bo'ldi. Endi menga ko'pkinaga o'xshab ketdi-da. Yo, operatsiya payt uxlaydi ham patsientlar, u hech qanday nima emas. O'sha operatsiya qilayotgan payti umuman og'riq sezmadim. Yo'q, og'riq sezmadim. Umuman hech qanday og'riqmadi. Faqat ukol qilingani bilingan, tamom. O'sha boshda qo'rqqansiz, qanaqadir qo'rquv bo'lgan. Yo'q, qo'rquv bo'ldi, yo'q, uncha unchalik emas. Balki kerak, jetvats qilish kerak-ku. 54 yosh, 49 da 48 da berib turibdi, mana qarang. Chunki bugun operatsiya qildik, ertaga qo'yib yubordik, shu bilan esdan chiqardik degan emasda. Biz повторно ularni ko'rib turishimiz kerak. Chunki bular bizni sarafanli radiomiz. Agar bular haqiqatan ham bizdan davolim bo'lsa, bu kimgadir, bu kishilar kimgadir bizni tavsiya qila oladi. Agar bugun pulni olib sizni qo'yib yuboradigan bo'lsak, ertangi ishiga bunaqada o'sish bo'lmaydi. Bu odamlashilgan boshqa tomonlama ham to'g'ri kelmaydi. Pulingni olib oldim-ku, endi bu narsa bidal ekan, men o'zim ham bildim, ochishda qildik-ku, masalan, to'xtab turar ekan, sabr zak bo'ldi. Shunday, o'xlab qolish. Men ham Gulxon tanishganman. Ishlaringizga omad. Opa, bundanda yosharib yuring, qudalarni ko'zini o'ynadi. Sağ olun. Mayla sağ olun. Xo'p, mayla. Bu ginekologimiz xotin-qizlar uchun, ayollar uchun hamma kerakli bo'lgan muolajalar shu yerda bo'ladi. Da. Hech kim yo'qmi? Marhamat. Kelsak bo'ladimi? Keling. Yana Petrovna, здравствуйте. Здравствуйте. Можно к вам? С вами мы решили взять интервью. Яна Петровна, ну, врач, акушер-гинеколог, гинеколог-эндокринолог, стаж уже больше 25 лет. Она работает и с нами, и в других клиниках, в Санкт-Петербурге работает. Все про нее знают.
В основном, какие пациенты очень часто обращаются к вам, Яна Петровна? Расскажите в двух словах. Очень часто ко мне обращаются беременные пациентки и небеременные, те, кто планирует беременность, те, кто с различными гинекологическими заболеваниями. То есть, ну, различные пациенты у меня бывают на приеме. Большинство, к вам обращаются пациенты, что это наши народы? Или, ну, среди... В этой клинике, да, вот пациенты из стран Средней Азии обращаются, да. А как, вот, допустим, девушка пришла, она по-русски, скажем так, не понимает, как вы друг друга понимаете? Да, это, к сожалению, вот одна из таких проблем, наиболее серьезных на данный момент. Но помогают нам и девушки, которые работают на ресепшн, и мужья пациенток. Они, как правило, знают русский язык и помогают переводить мои слова им, а их слова мне. То есть, ну, чтобы вот мы как-то друг друга поняли. А были у вас вот какие-то там серьезные пациенты, что вот, скажем так, очень серьезная проблема у нее? Очень много серьезных и запущенных пациентов, потому что, к сожалению, вот они, может быть, не понимают чего-то, да, они не понимают, что надо ежегодно приходить к гинекологу и хотя бы показаться на прием, посмотреть, чтобы их на кресле мы могли посмотреть, взять какие-то анализы, да. Вот приходят настолько запущенные женщины, вот она может ходить 3 месяца с кровотечением, понимаете? 3 месяца с кровотечением. Когда она уже приходит и говорит, доктор, сделайте, пожалуйста, что-нибудь, что-нибудь, да? Вот мы их уже спасать начинаем. Ежемесячно надо вот приходить и... Ежегодно. А, ежемесячно не надо приходить. Ну, конечно, если какие-то жалобы, то надо приходить почаще. А так ежегодно. Просто чисто профилактически, потому что женщина... На проверочку, да. Прийти, мы смотрим на кресле, берем какие-то необходимые анализы, делаем УЗИ. Даже просто так, чисто для профилактики. Вот иногда приходит женщина, я говорю, ну, с какой целью, говорю, вы пришли, что вас беспокоит? Она говорит, мне ничего не беспокоит, я пришла чисто профилактически. Я говорю, какая ты молодец, потому что ты вот пришла, просто ты следишь за своим здоровьем, да, тебя даже ничего не беспокоит, а ты все равно пришла. Мы говорим, что молодец. Откуда у них такие заболевания, вот серьезно такие, вот мы, я очень как бы не понимаю, там кровотечение вы говорите, да, откуда они вот цепляют эту болезнь? Ну, кровотечение, это значит элементарные вещи, если девушка, например, не планировала беременность, она не знает, как ей надо предохраняться. Вот она забеременела, а у нее дома 4 детей, и ей больше не нужны дети. Она, соответственно, еще и не понимает, что надо в хорошую клинику обратиться за прерыванием беременности. Она где-то ищет в интернете таблетки для прерывания. Она их покупает у кого-нибудь. Это, например, препарат совершенно не сертифицированный, может быть, да? Поэтому у нее остаются там, например, какие-то остатки в полости матки. И она так и может ходить 3 месяца крови. Она не понимает, что могут ей все удалить, все на свете. Она останется и бесплодной, и без яичников. И она будет потом похожа на бабушку, если у нее не будет яичников. Она будет в глубоком климаксе, в молодом возрасте. Яна Петровна, а вот спирали мы же можем здесь все установить или кому-то, если надо, удалить? А по планированию беременности можно будет к вам обращаться? Конечно. Ну, семья хотят планировать беременность. И как подготовка, что вы можете их полностью ввести до беременности, во время беременности? Конечно, мы призываем вот именно, чтобы ребеночек всегда был планированный, долгожданный и желанный. Для этого... Вот, рекомендую соблюдать интергенетические интервалы, то есть между беременностями, чтобы проходило как минимум 2-2,5 года. За это время организм женщины успевает восстановиться. Вот. Для того, чтобы за это время не забеременеть, можно использовать внутриматочную контрацепцию, есть внутриматочные спирали. У нас они есть в наличии, имеются серебряные спиральки, всякие разные, да, мы их подбираем по размеру, по форме, по содержанию. А вот это вы сами устанавливаете, и если кому-то надо, вы сами снимаете. Мы каждый день их устанавливаем, каждый день мы их снимаем, мы их меняем, мы можем одновременно мы одну можем снять, а другую туда поставить. Да. Потому что спиралька имеет срок годности, она должна стоять не более 5 лет, 5 лет должна стоять. Если она уже стоит 10 или 15 лет, соответственно, ну, такого не должно быть. Вовремя нужно приходить, одну снимаем, другую А срок сколько, вот, допустим, вот установили самый хороший там спираль, да, допустим? Самая хорошая спиралька — это 5 лет.
но максимум серебро можно держать 7 лет. 7 лет. Уже 7 лет. Более это 7 лет нельзя как бы. Не рекомендую, да, потому что та же самая... Может быть какой-то там серьезная проблема. Врастать может в стенку матки. Например, медная или серебряная проволочка, которая на этой спиральке внутри намотана, она может просто рассасываться. И там уже нет ни меди, ни серебра, только кусочек пластмассы. Иногда эта спиралька, она вообще может выпасть. На днях пришла девушка, которая думала, что у нее есть спираль. Она полтора года назад ее поставила, потом выясняется, что спирали там уже нет. Она выпала, самостоятельно выпала, и девушка уже забеременела. То есть мы говорим, каждые полгода, когда мы вставляем спиральку, надо приходить и показываться. Делаем мы УЗИ, смотрим на кресле, смотрим, есть или нет спиралька. А что вы предлагаете нашим народам, которые вот допускают ошибку, там не приходят на осмотр и, ну, ходят, что там, скажем так, очень бардак. Что вы посоветовали бы? Я посоветовала бы просто следить за своим здоровьем. При каких-то жалобах обращаться за помощью. И даже если жалоб нет, то профилактически раз в год показаться и обследоваться. А сейчас я им по-нашему объясню? Да, конечно. Қадыр донар, қанақадыр бір проблема болса, жүді көп проблема бізді депті. Қон кетіші, бошқасы, бізні айолап, енді бұл бұл сафырды тұғыр, бұл топыш керек. Лекен ұша қолаттайым, бір ойлап, екі ойлап, үйретіген кәсәлер келі әпті депті. Главное сізді, соғылықларызды ойлезді. Бұл пүл, бұл башқасы топылады, соғылық, етті ұйық құткенізді кен топылмейсі. Демек, дөсілі, видеоны оқырғам кеп болдық. Просто клиникада бәнді көрістамам. Одан жүдейім көп. Шүнге илоч бөмі өпті. Дәлші бізлігі көпірол нәрсаларды көрсәтшіке, көпірол шфокорла білен кәпіләшіке. Чүнкі қамы зайнет іш кіліш керек. Берді ең мұхым нәрса бұл беморлы, беморларды бірінші бөліп көріш керек. Шүнкі өйлеймен ке, біз максимум 7 қыз бері олдық. Е, мен, мәне қорқай дегенлерге де, бізді миямызда қорқу. Турысы да. Мәне келдім, Рустам әкем судырап келді, бұл... Мәне қоға кіргізіп, ұйатқызып, бұғыртырып, мәнерді қуанымге бұлап, мәнерге қайтымен жағым дұртама ұфты шайын, шүне кірдім, қадырды оңын, шүне ұқылы екенсіз, тамым, көзіз өтшіапсіз, хайда үйінге дейді. Шылар қаленген, юндырып, бұндырып, мәне бұты опан көрдім, мәне тишегімді нос тұқады ке, мәне жағды бір томан тишегі бұрын, аңыз тыққан апресса қылып дейін, нөмі апресса дейдіңіз шыны? Әлі, синус лифтинг дейді. Ол ұзарыңыз, тілләріңіз де, ол біз түсінбейміз оны. Лекен, аңыз опар, жағды бір томан маңыз қарып қойды, тишелер маңыз басылдырып. Кәбіләшіп әп дейді. Шүнчәлігі кенді, медицина шүнчәлі күшілі болып қадырдың. Бұл әге, бізді миямызге орнаш көткенде, байна сіз өзіз әйтөт кеттіңіз ке, жым отырмасын, доктор кетімі көтінгі көл қыла дейді ке, аңжы нәрсі миеді бұғыр кенді. Кіріштіма аяқтыма де тұрап кірейді ұдым ке, мені. Любом случай, таныстырып қойдым. Бен мало келе расыз, бен мало, қачан имкониятыз бөлсі? Құда оласа. Номер әдейін? Номер әдейінлігі шифахананы тозалығы көрсәді екенде, номер әдейінлігін. Стоматологта мен ұмымын башқаша тасорық бейгенде, ортады бітті стал тұрады, мәнәгі кресла, башқаша тұрады, компьютерлер тұрды, мультфильм қойып бері әбейін сөресінде. Бұқымы одам көп. Бұқымы одамды көрдізілі. Одамды көрдізілі. Әгер яман жөй бөлседі, ек қымат, ек бошқа нәрсі. Сіз бір ағыз қарама сезен мәйлі, сауал беремін сізге. Қанаға сабап білен келдіңіз? Қожайыным бар. Қожайыныз білен келдіңіз. Қожайыныз кәсәл? Неші мұрты келі әпсілі ұзыр? Еккенші мұрты. Нарқын, айтың нарқын дей болады? Йо, арзан. Арзан. Бошқа жөйлеген бұрген сіламы мұнын олды? Қанақы бияқ бұлан бияқ таразин сәлсін, нарқын айтың? Йо, бияқ арзан. Бияқ арзан. Бізді қанда тауып келдіңіз бұл? Берді қанда тауып келдіңіз? Хожайынам телефон арқады тауып. Интернет арқады тауып келді. Уша фарзан күтіп жүрген, фарзан бұмай деген, өзіміз кенге, жұрттошыларға неме деген болайыз? Шүрге кесін әмі фарзандылы болсын. Ең ғыламыны берді өзбекше бұл. Орыс тәге дәуірге түшкенді бас кеті орамыз. Орыс жаңы бір қыл жайлы гәпілі түшінмейміз сізден бізден. Лекен бейді өзбекше. Кергенізден ассаламу алейкум күті олам. Қадырдыңлар? Доктор бұл? Тойлам бұл әрек? Тойлам бұл әрек. Шүй достар, Хамарсан білеймен көрсәті бері олды. Хамарсан көрсәті. Сау бөйләсілі, Слабна Рахман Рустам, Шроп Шералевич, Илхон Монстр бөлді. Сау бөйлі, саламат бөлі. Дүстілігі үйбору қойылы шу видеоны. Лайкті басың шыны шынтті көрдіңіз, мана одымлар, мейінет қып камерам бір саттан бері көт әріп. Басың енді шылар үшін, біздер үшін бұл мәселі. Газдан босылы. Сөйлемі бұл. Нитөшті лайк. Сау бөлі. Хайр.